Bugun mana Dilrabo bilan podkast qilyapmiz. Umuman boshqa bir sohadagi inson boshqa bir sohaga qiziqib kirishib ketib va shunday darajaga erisha oldi. Bilinglarki, tikuvchilik, dizaynerlik hammaga ham berilmaydigan qiymat. Bozorda qanaqa qilib siz nomeringizni berishlari mumkin? Siz tarqatgansiz nimadir, to'g'rimi? Bilim yo'q joyda balans bo'lmaydi. Boshidan boshlab akkauntingizni ko'rib chiqsam, Parizda borliq, haligacha Men borliq. atelier ochganimda u kirib kelgan. Endi ro'mol o'rash, masalan, yopiq kiyinishga o'taman bo'ldi degan ayollar kiyim topolmaydi. Qachonki qiymat ortib borsa, keyin unga narx qo'ysangiz, odamlar sizdan sotib oladi-da. Hammani yutug'i bir-biriga o'xshash, lekin hammani yiqilishi har xil. Noila opa, sizni jamoangizga qo'shilish qanchalik oson, qanchalik qiyin? Bittasini tanla. Yashaysanmi? Bo'ldi. O'zi sev. O'zi yaxshi ko'r. Rasxod qilyapsiz, shuncha mediaga pul ketkazyapsiz-da, lekin siz chiqaradigan mahsulot sifatsiz bo'lsin, u narsa sizga minusga ishlab ketadi. Eng zo'r psixologlar ajrashgan psixologlar. Avvalambor assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana blogimizda ko'rishib turganimdan xursandman. Dilrabo Egamova blogida bundan oldingi podkastlar hammasi qiymat beruvchi, foydali podkastlar bo'lgan. Ya'ni Instagramni qanday yurgizish, algoritmni to'g'ri tushunish, nima qilish kerak, qanday ishlash kerak edi. Bugun mana shu hamma bergan darslarimga misol sifatida shaxsiy brendni ochib berish uchun ekspert taklif qilganman. Bu ekspertimizni balki tanirsiz, balki tanimassiz. Agar tanimasangiz ham, tanisangiz ham bu inson bilan yaqindan tanishasiz. Chunki bu insonni o'zim taniganimdan biri har safar bu inson bilan suhbat qurganimda uni yangi qirralarini kashf qilaman. O'ylaymanki, bugungi podkastimizda ham shunday bo'ladi. Men hali o'zim bilmagan jihatlarimni bu inson haqida bilib olaman. Shunday ekan, ham sizga foydali bo'ladi, ham shu insonni yo'nalishida bo'lgan odamlarga zo'r katta motivatsiya beradigan podkast bo'ladi. Podkastni oxirigacha tomosha qilasiz. Shu sohaga qiziquvchilar uchun mehmonimiz tomonidan sovg'a tayyorlangan va bu sovg'ani qanday qilib qo'lga kiritishingiz mumkinligi haqida o'zlari alohida aytib o'tadilar. Xullas, mehmonimiz bilan yaqindan tanishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun mana Dilrabo bilan podkast qilyapmiz. To'g'risini aytadigan bo'lsam, shu paytgacha intervyularda men ochilmaganman. Ya'ni meni kimligimni to'liq formatda hozir intervyu so'ragan ko'p, bizda yo'q bo'lgani uchun mana shu intervyularni qilishga qaror qildik. Chunki reelslarimizdan keyin to'liq formatini bering, to'liq formatini bering. Uni to'liq formati yo'q. U biz bilan suhbatda olinganda uni qo'yib bo'lmaydi, sizga ko'rsatib bo'lmaydi degan darajadagi video. O'shaning uchun mana bugun ochiq suhbatga Dilrabo bilan, ya'ni Dilrabo meni ekspert sifatida savollar bilan ochib ko'rsatib beradi. Bu meni o'zimni birinchi podkastim va keyingi safar bu studiyada men boshqa dizaynerlarni, tikuvchilarni, bichuvchilarni, ya'ni o'sha qo'l mehnati bilan, tikuvchilik bilan shug'ullanayotgan ayollarni chaqirmoqchiman. Eng asosiy niyatim mana shu. Shuning uchun qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar, chunki pulga intervyu berishni yoqtirmaganman va bundan keyin ham pulga bermayman. O'zizchi qanday? Kimdir masalan intervyuga chiqmoqchi bo'lsa, tekinga. Tekinga, hamma tekinga chiqasiz. Bunday qilib biznesingizda. Yo'q, men biznes uchun emas bu ish. Men prosta chiqib, hamma bilasizmi, bizning sohada juda ham ko'p gapiriladigan ishlar, muammolar bor. Hamma bir-birini kuzatadi, lekin hamma yashiradi. Hamma o'zini boy ko'rsatish bilan ovora, lekin aytilmaydigan. Bu sohada daromad topishni istamaysiz. Siz o'zingizni sohangizda bo'lgan ekspertlarni daromadimiz yaxshi. Men faqat bu format bilan yangi dizaynerlarni podдержка qilishga, ya'ni bilinglarki, tikuvchilik, dizaynerlik hammaga ham berilmaydigan qiymat. Bizani tikuvchilarda bu hunar anosi solib qo'yilgan Alloh tomonidan, lekin ular o'zi qadriga yetmaydi. Ikkinchi sort inson deydi. Har doim ya'ni ochilmaydi, gapirmaydi, ishini ko'rsatadi, o'zi yo'q. Ya'ni ishonchi yo'q o'ziga nisbatan. O'sha narsani mana shu podkastdan o'ziga ishonch olsin. Mana shu narsani berishni xohlayman. Shuni eslatishni xohlayman.
Bilasizmi, birinchi navbatda niyatni to'g'ri qo'yish kerak. Da. Ayniqsa sizni maqsadingiz bu podkast qilishdan maqsadingiz pul emas, ya'ni hech qanaqa daromad emas, qaytanga shu sohadagi insonlarni, ya'ni ochib berishga ko'maklashayotganingizni o'zi katta bir nima deydi, hozirdan yutuq desam bo'ladi. Tikuvchilikni trendga chiqarmoqchimiz. Xudo xohlasa, albatta amalga oshadi. Men bunga tilakdoshman. Rahmat sizga eng avvalo, sizni ochib berish uchun menga ruxsat berganingizga. Men ham to'g'ri, men ekspertlar bilan ko'p ishlaganman, lekin bunday podkast ko'rinishida birinchi marta ekspertni ochishga harakat qilamiz. Baho berasizlar. Agarda sizlarga yoqsa bu formatni men ham davom ettiraman. Chunki sizda o'sha narsani ko'rganim uchun sizni taklif qildim, chunki savollaringiz o'tkir. Rahmat Noila opa, ishonch uchun. Bu ishonchni bugun oqlashga harakat qilamiz. Xullas, boshlaymiz. Chunki bilaman, hozir men savollarni berishni boshlaganimdan keyin Noila opani to'xtatish qiyin. Noila opa, men eng birinchi qiziqtirgan bir savol. Qanday qilib meditsina sohasidagi inson tikuvchilikka qiziqib qolib, bu sohani noldan yana olib chiqa oldi? Chunki med institutga kirish o'zi oson emas. Men o'zim bilaman, chunki onam shifokorlar, singlim ham shu yo'nalish bo'yicha ketgan, o'qishga kirishga 3-yil kirgan masalanda. Ayniqsa bizning davrimizda o'qishga kirish juda ham qiyin edi. Uni o'qishga tayyorgarlik ko'rishini ko'rib o'zim qiynalib ketganman. Xuddi shunaqa bo'lgan. Shuning uchun qanday qilib umuman boshqa bir sohadagi inson boshqa bir sohaga qiziqib kirishib ketib va shunday darajaga erisha oldi? Eng qizig'i, men meditsinani tanlaganimda menda tikuvchi bo'lish, dizayner bo'lish degan niyat bo'lmagan. Men qiziqardim. Yoshligimdan kiyim tikkanman. 6-sinfda o'zimga sarafan tikib, maktabga kiyib borganman. Ayamni bitta yubkasini buzib. Rostdan. Bu uchun rosa men gapirganman. Lekin o'sha narsani, qishlik velvet yubkasini buzib, o'zimga sarafan qilib kiyib borganman 6-sinfda. Va undan keyin ham singillarimga o'sha buzib tikib maza qilardim tikishdan. Lekin bizani paytda tikuvchilik bu o'qishga kira olmagan qizlar shug'ullangan. Ya'ni birinchi yoshligimdan tikkanman deyapsiz-ku. Bu qiziqishingizga sabab nima bo'lgan? Bu kimdir oilangizda tikish bilan? Ayam menga o'sha kichkinaligimizda yangi yilga ko'ylakcha tikib berganda, esimda haligacha har bir detali turibdi. O'sha mato, o'sha chit, u sinkaga bo'yalganda, ya'ni qor qizchalarni ko'ylagi qor rangida o'sha sinkaga bo'yalganda matoni ko'rganman. Ertalab tursam u ko'ylak bo'lib qolgan. Bu menga xuddi bir mo'jizadek ko'ringanda. Shunaqa, vau, bu oddiy matodan ayam nima qildiki, bunaqa ko'ylak bo'lib qoldi. Menga o'sha mashinka bor-ku, tikish mashinkasi. Shunaqa bir sehrli, bir ajoyib narsadek ko'ringan. Shunaqa yaxshi ko'rib qolganman. O'shaning uchun biz onam tikkan ko'ylak marafonni o'tkazdik. Onam tikkan marafonini paydo bo'lishiga sabab bo'lgan shu. Ya'ni ham bekorga berilmagan. Da, ya'ni o'sha onasi ko'ylak tikib bergan qizlar ertaga qanaqadir dizayner, qanaqadir shu sohani sevgan bir inson bo'lishiga boshlangan. Alanga bo'ladi deb shu marafonni o'tkazdik. Undan keyin kursimizda mana qancha ayollar o'qib chiqdi. Qiziqish o'sha davrda boshlangan, lekin siz bilmagansiz bu soha bo'yicha shunaqa katta bir yutuq mutaxassis bo'lish. Umuman men bu soha bo'yicha ketaman. Bu soha bo'yicha masalan 18 yoshingizda, 20 yoshingizda orzular qilasiz-ku, menda bo'lmagan bu narsa. Meditsinaga qiziqish qatdan uyg'ongan. Meditsina menga vrach bo'lasan, yoshligimizda aytib kelgan. Demak, ota-onani singdirgan fikrlari. Bo'ldi, birinchi o'rinda kirganman, qizil diplom bilan bitirganman, lekin magistraturada o'qish jarayonida menda o'zi tanlov qilishim kerak bo'lgan. Chunki qarang, men bu etapda уже ishlash etapiga kelganda men ishlab ko'rdim-ku. Ishlab ko'rdim, lekin zavq ola olmayapman-da. Уже agar o'sha yerda tanlov qilishim kerak yoki men tikuvchilik yoki meditsina. Men qanaqa qilganman? Chunki butun oila qarshi bo'lganda atelye ochganman yashirib va undan keyin oilam qarshi-ku. O'shalar endi vrach ishlashim kerak deb parallelna oilangizda vrachlar bor-a? Hammasi. Parallelna pedinskga ishga kirganman. Ya'ni o'qituvchi. Defektologiya fanida 2 yil dars berganman. Ya'ni atelyeni ham yurg'izganman, buni ham yurg'izib, oxiri bilasizmi, oilamning qarshiligiga qanaqa
chiqib ketganman. Dekretga chiqqanimdan keyin qaytib bormaganman o'sha yerga. Chunki dekret ta'tilida bor kuchim atelyaga berildimi, u rivojlanishni boshlagandan keyin o'zi oilam ham ko'niki bo'lgandida, lekin birdaniga konkretno uzib bo'ldi, men tikishga ketdim emas. Sekinlik bilan dekret bahona Zulfiya hozir 2-sinf, 8 yosh. Zulfiya tug'ilgandan keyin yo'limni tikuvchilikka, o'sha dizaynerlikka bag'ishlaganman. Ya'ni ungacha ikkita qayiqda ushlab ketaverganman. Daromad juda qiyin bo'lgan bo'lsa kerak. Juda qiyin. Juda qiyin. Eng katta muammolar o'sha vaqtda bo'lgan. Chunki meni tanlovim aniq. Ichimda ketaman, lekin atrofimdagilarga o'shani yumshoq qilib ko'rsatib o'tib ketganman. Baribir bilmayman, o'zbekchilikmi bu? Atrofdagilarda fikri birinchi o'ringa qo'yilgan, to'g'rimi? Juda ham to'g'ri, chunki oila birinchi o'rinda muqaddas va oiladagilarning fikriga ham qarshi chiqmagan holda bu endi diplomatiyachiski, bu farosatmi bilmayman. Ya'ni unda ham ishlaganman. Ishimni yaxshi ko'rganim uchun ishdan yugurib kelib atelyaga borardim. Atelya uyimga bir qadam edi va u yoqda ham ishlarni qilib, o'sha vaqtida meni farzandlarimga bog'chalarda qolib ketib, juda ham qiyin davr bo'lgan, lekin alhamdulillah mana o'tdik. Bu davrga yetib kelguncha ham konkretno bo'ldi, men bu yo'lni tanlayman, men dizaynerlikka ketaman degan qadam bo'lmagan. Sekinlik bilan. Qiyinchilik bo'lgan, lekin sekinlik bilan o'tganman va hozir yo'lni tanlolmay turganlar qalbida tikuvchilik bor, lekin sohasi boshqalarga ham aynan shuni maslahat beraman. Sekinlik bilan bu ishda qanaqadir natijalarni ko'rishni boshlasa, oilangiz qarshi bo'lmaydi. Endi menimcha bu gapni aytishingizga sabab juda ko'pchilik o'quvchilaringiz, juda ko'pchilik ayollarda hozir shu muammo. Juda ko'pchilik vrachlar yozadi, bank xodimlari menga yozadi direktda. Men bu sohani yaxshi ko'raman, o'qituvchilar, lekin chiqib keta olmayapman. Radikalniy qadam qo'yish kerak emas. Sekinlik bilan, juda ham farosat bilan. Hech kimni bu qiyin. Lekin to'g'ri tanlov qilganda atrofdagilar emas, faqat o'zingiz qiynalasiz. To'ppa-to'g'ri. O'shanda bilasiz tanlovingiz to'g'riligini. Agar boshqalarga o'sha tanlov qilganingiz, men boshqa sohamni o'zgartiraman deganingiz hammaga og'irlik, qiyinlik bo'ladigan bo'lsa, bu demak sizni yo'lingiz emas. Sekinlik bilan, sekinlik bilan. Hop, meditsina sohasidan tikuvchilikka kirib keldik. A nuqtani boshladik, qo'ydik deydi-ku. Boshlanish nuqtasi qanday bo'lgan? Boshlanish nuqtasi atelye ochganman debsiz. Atelye ochganman. Hozir 2 atelye 2013-yil yanvar edi. Shunaqa sovuqda 3 ta eski mashinkani Volgaga ortib, qor, muz 3-yanvarda. Yangi yildan keyin qor, hech kim yurmaydi. O'zim olib kelib o'sha joy yog'im issiq emas. Joy qanday topgansiz? Masalan, ko'pchilikda joy bo'lmasligi mumkin. $100 ga. Salon bo'lgan parixmaxirskiy. Birinchi erkaklarni, ayollarni soch kesadigan joyi, orqasida bitta xonacha bo'lgan kichkina. O'sha xonachani olganman, qarang, birinchi o'ylaganimda meni hali klientlarim yo'q bo'lgan. Klientlarim bo'lgan. Ochganingizda klientingiz bo'lmagan. Mahallamdagilar bo'lgan, ya'ni magistraturaga o'qiyotganimda men zakaz olmaganman-da, chunki o'qishim bilan bo'lib, ular o'zi tikish qilishimni bilmay qo'yganda, men ochganimda doimiy klientim bo'lmagan. Ochganimda men nimaga ishonib chiqqanman? Ana o'sha sartaroshxonadagilar menga kiyim tiktiradi deb o'ylaganman. Bu umuman katta xato. Hech qachon o'zingni chanqog'ingga ishon. Endi u ayollar bo'lsa, kim ayol kishi bo'lsa menga kiyim tiktirish kerak degan fikr bo'lganda, qarang qanaqa. Lekin afsuski, jasur qizaloq bo'lgan ekansiz dedi. Uyimga kiyim tiktiradiganlar ham men atelye ochganimdan keyin ular bormagan. Rosa kutgandik. Hech kim bormagan. Kutgansiz. Ular sizni kutayotganingizni qayerdan bilishgan? E'lon qilganmisiz? Chunki men hammaga aytganman. Aytgansiz. Lekin nimaga ochilishga taklif qilganmisiz? Qanaqa ochilish? Ma'qullatvormadim shekilli. Ochilish bo'lmagan.
Ochilish iltimos, Endi boshlandi-ku ochilishlar ochilishlar. deydi. Endi boshlandi. U payti просто hech Instagram kim bo'lmagan, bilmagan, u paytda Instagram hech qanaqa. bo'lmagan, hech qanaqa ochilish bo'lmagan. Men o'zim kursdoshlarimga aytganman, lekin eng birinchi klientim o'sha kursdoshimni opasi angliyskiy posolstvada ishlagani uchun men o'sha paytdagi posol ayolga kiyim tikaman 1 yil. Eng birinchi ishingiz posol ayol. Posol ayolga kiyim tikaman. Lekin o'zi bu kishi oddiy, qarang, burdada bilan ishlardim-da. U ayol o'ta oddiy kiyinardi, bitta kroy. Burdani bitta andazasi u angliychan-ku, qolipday tushganda. O'sha andazani olib bir xil fasonni har xil materiallardan 1 yil tikib yurganman. Shu insonga siz 1 yil davomida ko'ylak tikib bergansizmi? Da, ana O'zbekistonda bo'lgan vaqtigada. U meni taklif qilgan Nukusga o'sha paytda meni o'sha Britaniya posolstvasi bilan birgalikda Nukusda ayollarga tadbirkorlik bo'yicha dars o'tib kelganman. Rasmlar siz bizdan ham birinchi boshlagan ekansiz-ku. O'sha paytda, lekin o'sha ayol u bitta klientim, sodiq klientim shu bo'lgan. Yo'lachar bo'lganda bu. Yo'lachar. U kishi ketgandan keyin bironta klientim qolmaganda, keyin Pari bo'ldilar. Pari men aytili ochganimda Parizoda pa. Parizoda, raqqos. Raqqos Parizoda. Hozirgacha masalan o'zi qalin bo'lib ketgan. Demak, men aytdim, nimaga hamma anaqa boshidan boshlab akkauntingizni ko'rib chiqsam, Parizoda pa borlar, haligacha borlar. Men aytili ochganimda u kirib kelgan. Men o'zi Parini klient sifatida kirib kelgan. Men hayron qolganman. Bu ham bir belgi deb o'ylaganman-da. Men Parini juda ham yaxshi ko'rganman. Men masalan qo'shiqchilarga fanat bo'lmaganman. Sizga kelgan paytlarda tanilganmidi? Parizoda pa? Tanilgan edi. O'sha kimdir kliplarda chiqib yurardi. Sardor Rahimxon. Yaxshi ko'rganman. Buncha chiroyli deb. Haligacha ham chiroyli. Hali ham chiroyli. Juda ham yaxshi ko'rganman-da. Men hech kimga fanat bo'lmaganman. O'sha qizni yaxshi ko'rganman. Bozorda kimdir meni nomerimni berganda. Bir kun u Farxatskida edik. Demak, qarang, mana shu yerda. Bozorda qanaqa qilib siz nomeringizni berishlari mumkin? Siz tarqatgansizda nimadir, to'g'rimi? Ateliye ochganimdan keyin men hammaga nomerimni tarqatib mana shu joylarni aytib keting-da. Material oladiganlarga, chunki zakazim yo'q-ku. Vizitka chiqarib hammaga nomerim berganman. Kim material so'rasa, menga yuboringlar, yordam qilinglar. Mana marketing bu yog'i ham. U paytda hali Instagram ijtimoiy tarmoq, Telegramlar rivojlanmagan bo'lgan, lekin o'shanda ham siz harakat qilgansiz o'zingizni tanitishga, bozordagilarga material olayotgan joylarga, chunki baribir odamlar xarid qilayotgan paytda tikuvchilar so'rashadi, to'g'rimi? Menga yordam berishgan ayollar o'sha yerdagi. Rosa ham o'sha nomeri o'shanda Pari kelgan. Undan keyin Pari bilan shunaqa xursand bo'lib ketganman. O'zi ham eslaydi, anqayib qolgansiz menga deb. Xursand bo'lib ketganman-da. Birinchidan chiroyli tanimasam ham deydi. Yo'q, birinchidan chiroyli, ikkinchidan o'zi o'sha paytda unga nima kiydirsam yarashyapti-da. Qanaqa bilasizmi, odamga ilhom bag'ishlanadigan bitta inson bo'lish kerak-da. Men Pariga kiydirsam, men hamma charchog'im, hamma narsam esimdan chiqib, men shunday ko'ylagimga qarab o'tirardim. Asaringizni tomosha qilardingiz unda. Unda ko'rinardi. U boshida umuman uni ko'ngliga yoqadigan ish chiqarib bera olmaganmiz. Rosa ham qiyin u bilan ishlash. Hammani o'ziga yarasha xarakteri bor. Ayniqsa menda Parizoda. Yo'q, siz yaqinlashmaysiz. Nima raqqoslikni Ana nima desam ekan, u o'tda ham talabchanda. Men aytardim, meni shunaqa tikuvchilarim bo'lgan deb u maqtaverardi boshqa tikuvchilarni. Men hali ko'rasan. Men ham shu darajaga chiqaman. Ya'ni ko'rsatib qo'yaman-da. Bo'ldi, sen qiyin anav ekansan, tika olmayapsan. Sen injiq ekansan, men hech narsam yoqmayapti, borib ketavermas. Men ko'rsatib qo'yaman. Tika olmaysiz, bozasiz. U meni atelyemga yaqin turardi. Yo'lini yuzida edi. Parikka. Men bu yoqqa keling-da, men sizga bitta ko'ylak tikib qo'ydim. Bitta kiyib ko'ring-da. O'zi aytmasa ham-da. O'zi aytmasdi, men tez bo'lib telefon qilardim. Inobatga olib ko'ylakni yaxshi ko'rar edi. Men aytarim, teppa-tekin. Bitta kiyib ko'r. Yoqsa olasanmi? Yoqsa senga yoqadimi? Pari 2013-yildan beri men bilan. 10 yildan oshiq muddat. 10 yildan oshiq muddat. Ya'ni meni
o'sishimga, o'zim ustimda ishlashimga sababchi bo'lgan shu yerda rahmat aytib qo'ymoqchiman. Chunki qanchalik bir xil odamni qanchalik david qilsang eziladi-ku, men yo'q. Men ko'rsatib qo'yaman deb. Mana shu narsa menga kuch berar ekanda. O'sishga majbur qilgan inson ekan. Men yig'ishtirib qo'yaman, men senga hali ko'rsatib qo'yaman. bu narsa kuch beradi, keyin uni baribir sevgiga aylantirishingiz kerak. Buni o'zini davri keladi. Agar mana shu kuchni sevgiga, muhabbatga aylantirmasangiz o'sa olmaysiz. Ko'pchilik hayotida o'sishiga sabab bo'lgan mana shunday insoni bo'ladi. Men qancha insonlarni tanigan bo'lsam, albatta hayotida shunaqa inson bor. Masalan, menda ham hali qo'shmaydi birorta joyga. Yo'q, hali men sizlarga ko'rsatib qo'yaman degan narsa bordi. Bu o'xshamaydi, ishonishmagan. Masalan, men Instagramni birinchi boshlaganimda ham ishonishmagan. Bu soha nafaqat siz o'ylaganchalik o'sishga ham yordam beradi deb birinchi dars berishni boshlaganimda 30 ta odam menga ishonib darsimga kelganda menda baxtiyor odam yo'q edi. Hammada shunaqa. Hozir sizda shu narsani ko'ryapman-da. Men bitta to'g'ri qilgan ishim, menda o'sha yili men Instagram ochgan yili. 2013. Hozir meros o'sha 0 dan boshlab merosni ochgansiz. Meros ochganman, o'zim yurg'izganman. Kuchli ekanda u kanaldagi. O'zim yurg'izganman oxirgi 1 yilgacha. 1 yoki 2 yilgacha. Har doim o'zim post qo'yib, o'zim o'zi bilasizmi, Instagram sahifani rivojlantirishda ham agar o'shani egasi haqiqiy mehrini bersa, zo'r o'sadi o'sha sahifa. Chunki o'sha siz ichingizdagi mehrni auditoriya his qiladi. Jonlilik degan narsa borda. Yana bitta zo'r hammada menimcha bo'ladi u savol. Juda ham ko'pchilik ayollarning hayotida bu narsa bo'ladi. Shaxsiy hayot bilan ishni qanday eplagansiz? Turmush o'rtog'ingiz, qaynona, qaynota, farzandlar. Men hozir mana shu joyizda baxt ichkarida jonli efirida ozgina eshitgandim, noilaba. Bunaqa gaplarga hayron qolganman lekin. Men hozir bilasizmi, menda bilim bo'lmagan. Bu sohaga kirib kelganda men samarqandlik oddiy bir qiz. Umuman dizayner emas. Toshkentda hech kimni tanimaydi. Bu sohani yaxshi ko'rib boshladim. Bilim bo'lmaganligi sababli men butun diqqatim, butun hayotim, butun vaqtim 24/7 mana shu ishga qaratilgan. O'qigansiz hamda buni? Yo'q, qarang, hozir mana tushuntirib beraman-da, 24/7 mana shu ishga fokusim ketgan. Ya'ni bolalarim ko'chada qolib, balans degan narsa mana qarang, ushlamaganman demoqchisiz. Yo'q, balans bo'lmagan. Toki bilim olinmaguncha. Tushunyapsizmi? Bilim yo'q joyda balans bo'lmaydi. Zo'r gap. Bilim yo'q joyda balans yo'q, muvozanat yo'q. Men o'zimda sinaganman, boshimdan o'tkazganman. 24/7 u yoqqa yugur, bu yoqqa yugur. Chunki qanaqa qilish bilmaysiz-da. Buni qilib ko'rasiz, taq urilasiz, yana qilib ko'rasiz, taq urilasiz. O'zi bilim yo'q-da, chunki qilib ko'raverasiz. Bu butun oilaga ajratadigan vaqtingiz, erga ajratadigan vaqtingizni siz mana shu popitkalarga sarflab yorasiz. Taq. Endi aytayapman, bizda mana hozir men klubimiz bor, masalan, hozir akademiya bor. Xuddi shunaqa tikuvchilikni o'rgatadigan joy bu yo'q edi. Menga qiziq edi boshqa atelyalar qanaqa ish yurg'izadi, ular qanaqa ishchilarga oylik beradi, ular qanaqa dizayn qiladi, ular nima uchun mashhur, ular kimlar bilan ishlaydi. Menga hammasi qiziq edi. Menga atelyaning servisiga qanaqa qarayapti, bichuvchi nima ish qiladi, tikuvchi nima ish qiladi, bezakchiga qanaqa oylik beradi. Lekin uni bilmaganman. Har birida ana dang meni boshim urilavergan. Buni to'g'rilash uchun erimdan vaqt olganman, bolalarimdan vaqt olganman va toki bilim kelguncha mana shunaqa balans bo'lmagan. O'sha bilim qayerdan keldi? O'qidik. Ya'ni o'sha eng birinchi 5 yil davomida men andazasiz ishlaganman. Mana yerda hozir ko'rib turgan bo'lsangiz, andazasiz zo'r tikuvchilarga aytmoqchiman. Men ham o'zimni zo'r deganman. Vashshe menga teng keladigani yo'q deganman. Andoza degani men bu qog'ozda chizib oladi-ku birinchi o'sha narsa. Hozir uni o'rganish u bilim. Kimdir oladi-da, uni tayyorini olib bundoq qiladi. O'smaysan toki o'zing uni qanaqa qilish. Bu foydavor degan narsa-da. Ana o'sha bilim bilan ishladim-ku. Birdaniga Parini 3 ta ko'ylagi andoza bilan tikilgan. Eng birinchi mashhurlikka olib kelgan 3 ta ko'ylak bilim bilan tikildi.
5 yilda qilolmagan narsamizni men shunaqa 1 yilda o'sdik. Parizodani raqsga kiygan kiyimlarini tikib bergansizda shunda, to'g'rimi? Qaynona kelinda kelin ko'ylak lozimlar. Ko'ylak lozimlar, uyga kiyadigan kiyimlari, hamma narsani tikib berganmiz. Uni shkopini ochsangiz, siluet. Bir kun o'sha haqida ham bitta intervyu qilaman. Qilish kerak. Parizoda u silueti tarixi u. Rostdan tarixi u. O'zini ambasador qilib qo'ysangiz bo'ladi. O'zi ambasador-ku, полный ambasador. Tarix. Mana shu narsani hozir biz aytamiz, bizlar o'rgatyapmiz bilimni va ularda balans bo'ladi o'zi. 8 soat ishga, 8 soat oilaga, 8 soat uyquga ajratishga balans bo'ladi. Noilada siz buni ta'mini tatib ko'rgansizda. O'shaning uchun o'tiribmiz, o'shaning uchun gaplashyapmiz, bular tushunsin. Ya'ni asos andazani o'rgangandan keyin bir o'sish bo'ldi. Moliyaviy hisob-kitobga o'tgandan keyin bir o'sish bo'ldi. Bu joy ham juda muhim. Moliya bizda tikuvchilarda pul bilan juda katta muammo bor. O'ta katta. Uni xohlasa ozgina buxgalter ham bo'lish kerak ekanda. Ozgina emas, yoki bo'lish kerak, yoki bitta odam olib qo'yish kerak. Ishongan odamni. Ozgina bo'lmaydi bu yerda, ozgina degan narsalar yo'q. Mana shu narsani men aytmoqchiman. Bilim olinglarda, balansi to'g'rilab vaqtlaring qisqartiringlar. Vaqt, umr juda tez o'tib ketyapti. Juda tez. Sezyapsizmi? Bugungi kunda o'shaning uchun hamma shoshib qolgan va palapartish harakat qilyapti-da. Palapartish harakat qiling-da suvda, uzoqqa ketib, cho'kib o'lasiz. To'g'ri. Cho'kib o'lasiz. Bir marta men o'zim shunaqa bo'lgan. Ayting-da uni. O'sha joylarda qiziqib oladi. Turkiyada shunaqa oyog'im suvga tegsa ham shu vahimadan sal qolgan cho'kib ketishga, vahimadan, tushunyapsizmi? Palapartish bilimsiz harakat qiladi-ku vahimada, ya'ni bu bunaqa ish qilib ketyapti, bu bunaqa zo'r bo'lib ketyapti, men qolib ketyapman. Cho'kib ketadi, joyida turmaydi ham o'sha joyda. O'shaning uchun bilim olgandan keyin o'zi o'zgarish boshlanadi. Hozirgi siz bilan suhbatimizda ham mana shu narsani ochib berishimiz kerak. Ochib berishni va aytishni juda ham xohlardim. Menimcha men bu hozir kelgan savolga javob berdingiz shekilli. Magistraturada o'qiyman, o'zim topa olmayman. O'shanga javob berdik. Buni bilmasdan beribman buni, qarang savolni. Berdik. Sizga tayyorlab qo'ygan savollarim juda ko'p. Bemalol. Eng ayollarda qiynaydigan narsa ham ayniqsa shu balans edi. Sizga ham o'sha qarshiliklar bo'lganmi? Qaynona bilan munosabatingiz qanaqa bo'lgan? Menimcha ko'pchilikni osti dumalab ketib yurasiz. Qaynona bilan munosabatmi? Chunki mana ayol kishi qaynona qaynota bilan yashaydiganlar ko'pincha nima deydi, o'sha balansni ushlolmagani uchun ham ko'p tushunmovchiliklar kelib chiqadi-da. Shunga siz qanaqa munosabat bildirasiz? Bitta narsani ayting, bitta narsani kelinlarga mana qaynona bilan munosabatda o'zini yo'q deya olishi, qanaqadir qiymatga ega bo'lguncha yo'q deb aytish kerak emas. Hozir trendda-ku yo'q deya bilish, yo'q deb aytish, o'z chegaralarini qo'ya olish. O'z chegaralarini qo'ya olish, lekin o'zingni chegarangni qo'yishing boring nariyoqqa deyilish kerak emas-da. Uning uchun sen qanaqadir o'sib, qanaqadir opitlardan o'tganingdan keyin chegarangni qo'ysang, yoki mehr qozonilgandan keyin. Chegara qo'yilganidan keyin o'zi seni hurmat qilib, bo'ldi, buni gapi, buni yo'q dedimi, demak bo'ldi, hurmat qilamiz. Hech qanaqa obsujdeniyga kerak emas. Lekin bizda nima qilyapti? Hozirdan qo'yib qo'yapti-da. Hali hech narsaga erishmagan, hali kichkina birdan chegaralarni qo'yib yo'q deyishni o'rganyapti va o'zini ko'p narsalardan mahrum qilib qo'yapti. Yo'qni juda ham o'ylab gapirish kerak. Biza o'zbekmiz. Biz o'zbek oilasidamiz. Biz o'zbek kelinlarimiz. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, 1000 Yevropada o'qing, lekin sizni qaynonangiz, sizni onangiz bularni hammasi eng yevropeyskiy oilaga ham yo'q deb aytishi, o'ylab aytish kerak-da. Iloji boricha aytmaslik, shu so'zdan qochadigan variantlar rosa ko'p. Imенно shart emas uni konkretni aytishda. Lekin men o'zim necha yil 20 yil kelin bo'ladigan bo'lsam, 15 yil men yo'q demaganman. Noila opa aytgancha boshida biz va'da berdik. 15 yil yo'q demaganman. Men yo'q deya olmaganman.
Chunki hali mana hozir aytaman. 5 yil bo'ldi meni yo'q deyishim o'zi bu to'g'ri aytyapti. Bu ne demak vaqti yo'q ekan. To'g'ri aytyapti. Yo'q deyapti. O'zi hurmat qilinadi. O'zi hisoblashiladi. To'g'ri. Janjal yoki anuga o'zing kim bo'psan, seni yo'g'ing nima bo'pti, bor degan jerkishlarga emasda, hurmatga. O'shaning uchun sezasiz-ku, agar yo'q desangiz, yoqmaydi, mana shogird oldingiz. O'z chegarasini qo'yishni boshlaydi. Shogird oldingizda mana chegarasini qo'ysa, men soat 5gacha darsingizni eshitaman. Bu ishingizni qilmayman. Yoki men soat 6dan keyin telefon ko'tarmayman. Da, shogirdingiz. Qanday mana qanaqa tuyuladi sizga? Men 6dan keyin ko'tarmayman. Kim bilan hisoblash kerak bu yerda? To'g'ri. Ko'tarasizmi? Yo'q. Ayniqsa sizlarning sohalaringda lekin To'g'ri. Noila opa, podkast qiziqarli bo'lishi uchun, podkastni oxirigacha ko'rishlari uchun ekspert nimadir sovg'a va'da qilish kerak. O'shaning uchun siz mana shu podkastni oxirigacha ko'rib, izohlarda zo'r kommentariy yozgan odamga nimani sovg'a qila olasiz? Faqat kommentariy maqtov bo'lishi kerak emas. Adekvatniy inson o'zini fikrini yozsa. Meni maqtash shart emas. To'g'risi. Menga просто mana shu podkastdan eng katta olgan 3 ta insightini yozsin. 3 ta insightini yozing, men sizga yaqinda boshlanadigan kursimizni sovg'a qilaman. Endi qarang, hech bo'lmasa bir kishiga. Bir kishiga berasizmi? Voy, noilab buncha qattiqlik qolyapsiz. Hech bo'lmasa 3 kishini ayting. Bir kishiga. Mayli qarang, bir kishiga bepul bering. Bir kishiga. Ikkinchi odamga 50% skidka bering. Mayli, uchinchi odamga 30% skidka bering. Bo'ldi, shunaqa qilamiz. 3 kishiga. Demak, qarang, mana qilsangiz bo'ladi. Kurs sovg'a qilmoqchisiz. Kurs. Hayotini o'zgartiradigan kurs. Nima uchun mana shu kursni kerakligi bo'yicha yozsin izohda bo'lmasa? O'shanga qarab tanlasangiz ham bo'ladi. Mana shu общий podkastdan fikrlashini men bitta o'qiy. Fikrlashdan keyin chiqib bunga kurs sovg'a qilasiz. Albatta. Original mana o'zini tafakkur qilgan inson boshqacha bo'ladi. Men buni sezaman. O'shaning uchun fikrlaringizni yozinglar, insight. Demak, ya'ni 3 ta olgan asosiy xulosangiz. Maqtovlar kerak emas. Siz nimani oldingiz? To'g'rimi? Zo'r. Demak, Noila opamni o'ziga ustoz deb bilganlar, podkastni oxirigacha ko'ring va fikringizni izohlarda qoldiring. Noila opam o'qishni yaxshi ko'radilar va eng yaxshi izoh egasiga kurslarini podarka qiladilar. Yana bir savol meni qiynaydigan deydi-ku. Umuman bir faoliyat boshlanganda unga nom beriladi. Siz o'sha atelyeni ochganingizdanmi? Siluet o'zimda ham tilim kelishmayapti. Buncha qiyin nom bergansiz. Qayerdan kelgan bu nom? Siluet brendi. Siluet deydi ko'pchilik. Siluet. Juda ko'pchilik aytishga qiynaladi. Bu nomni men o'zi radist, quvonch deb qo'ymoqchi bo'lganman. O'sha banner qiladigan joyga borganimda o'sha dizayner bola bu detskiy bolalar bog'chasini nomi keling, siluet qo'yaylik deganda menga siluet yoqdi-da. Bu fransuzcha ko'rinish degan ma'noni bildiradi. Va shu bilan siluetni degan nomni qo'yganmiz. Men o'ylaganman, atelye ochayotganda qanaqadir bir odamni nima deydi? Tashqi bir ko'rinishmi? Siluet deydi. Siluet uzoqdan ko'rinadi-ku, qorong'ida g'ira-shira. O'sha ko'rinish siluet. Siluet deyiladi. Anaqami? Nima edi? Siluetini ko'rdim deydi-yu, aniq emas. Nimaligi. Lekin o'zbek tilida ham bor edi o'sha so'z. Tilimga kelmayapti. Yo'q, anaqasini ko'rdim. Tasvirmi? Shunaqami? Yo'q, tasvir emas. G'ira-shira qorong'ulikda ko'rinadigan tasvir. Qorasini ko'rdim. Qorasini. Qorangni ko'rsatmadi. Xuddi mana shu sharpa. Yo'q, sharpa arvoh-ku. Yo'q. Sharpa ruh emasmi? Yo'q, sharpa ham soya degan ma'noda keladi. Lekin mana shu siluet deganimda men o'ylaganman, hech ham ko'ylak lozim, milliy kiyim tikaman deb o'ylamaganman. Nima tikaman deb o'ylagansiz? Hozir basic chiqaryapsiz-ku mana. Basic, ko'ylaklar, shunaqa shim, shunaqa modniy европейский narsalar tikaman deb nomim ham zo'r bo'ldi deb o'ylaganman. Lekin siluet milliy brendlar tikadi, basic zamonaviy. Yo'q, o'shanda siluetni men европейский tikadi deb o'ylaganman, lekin atelye ochganimdan keyin mijozlarning talabi sarpo va milliy liboslarga bo'lib ketganda men nomim европейский, ishim milliy deydi. O'zbekcha bo'lib qolgan. Basic degan nom qayerdan keldi? Basic bu baza.
asosiy kiyimlar. Ya'ni biza Basic'da sotadigan kiyimlarimiz, hozir tikadigan kiyimlarimiz siz shkafingizni shunday ochganingizda garderobingizda Kunlik kiyimlar. kunlik eng kerakli, ya'ni boshingiz qotib o'tirmaydi. Basic'dan garderob qilsangiz bugun buniki ham, ertaga buni. Menga o'xshaganlar bo'lsa bir 7 kun bir ya'ni bitta kiyimni bitta kiyib yuradi. rubashkamiz ming xil narsa bilan, bitta kiyimimiz hamma narsa bilan obrazli qilsa bo'ladi. Demak, bitta narsa bilan turli xil Ya'ni anaqani bitta yaratish mumkin. narsa olasiz va turli xil obrazlarni yaratib obraz keturasiz. yaratish mumkin. Basic'da hamma kiyimi bir-biriga juda ham mos. Bir-birini to'ldiradi. Va bizada yana bor Sarpo brendi. Yana Milliy. Sarpo brend. Endi Sarpo. nima farqi bor? Silver, Sarpo. basic, Sarpo. Sarpo bizada Uchta. faqatgina ko'ylak lozimlar tikiladi. Kelinlarga. Milliy ko'ylak lozimlar kelinlarga va bu birinchi O'zbekistonda ochilgan do'kon. Milliy ko'ylak lozimlar do'koni bo'lmagan biz ochganimizcha. Demak, bu do'konni nomi Sarpo. Do'kon, ya'ni brend 5 ta do'koni bor, 6 ta do'koni bor Toshkent shahrida. Basic ham shunday va bizada atelye, 2 ta atelyemiz bor, Dom Mode. Shu hammasini Toshkent bitta nom shahrida. bilan birlashtirsangiz bo'lmasmidi? Nimaga Qarang, farq qiladi? meros deysiz. Hali meros. Hali meros ham bor, ha. Meros deganingizda bu yerda narxlar yer bilan osmoncha farq qiladi. Meros umuman boshqa narx. Men buni Sarpoga aralashtirib qo'ya olmayman. Chunki klientlarimiz o'zi alohida. Merosni to'g'ri, klientiga Sarponi ko'ylak lozim emas, 400-350 dollarlik individualniy ko'ylak lozimlar yoqadi. Tushundingmi? Har demak, bitta segmentlangan va har bitta brendimiz o'zini tor yo'nalishi bilan ketadi. Mana hamma narsani topmaysizda. Ko'ylak lozim kerakmi? Sarpo. Kundalik kiyimlar basic. Chopon, ansambllar, milliy eksklyuziv liboslar, вечерний, oqshom liboslarimi meros. Endi shu talablar bilan kelgan klientlarni siz shunday qilib har xil joyga yo'naltirasiz. Yo'q, hamma o'zi biladi. Qanaqa qilib biladi, siz e'lon qilmasangiz? Yo'q, Instagramda bor. Instagramda bor. Hammasi bor. Mana merosda почти 580 mingta odam. Basic'da o'zi 2 yil bo'lishiga qaramay 85 mingtami? Yo'q, 256 mingta Sarpoda подписчикimiz bor. Demak, Instagram orqali sahifani maqsadiga qarab o'sha yerdan klientlar o'ziga jalb qiladi. O'sha Instagram sahifa orqali klientlar keladi. Yana boshqa joydan ham klientlar jalb qilasizlarmi? Hozir yoki faqat ijtimoiy tarmoqmi? Ijtimoiy tarmoq, do'konlarimiz bor, Sarafanniy radio. Odamlar o'zi o'rgangan bizaga. Sarpo qilish uchun Sarpo. Basic'ga mana endi men o'zim kirishdim. Polniy hozir o'zim reklama qilaman, o'zim ko'rsataman. Odamlar bunga ham o'rganyapti. Chunki nimaga kirishdingiz, Noila opa? Basic kiyimlarni o'zim kiyib ko'rsataman. Chunki buni yopiladi, yurmayapti. Chunki Astatkada Sarpo sotiladi, Basic sotilmaydi. Sarpo ketadi uchib, Basicdan hech kim narsa olmaydi. Bu nepribыльный, yopish kerak deganda nima uchun yopish? Menga o'shanda tegib keladi. Har bittasi mening bitta farzandim. Ko'rsataman hali sizlarga degan. Bu zo'r bo'lib ketadi, zo'r bo'lib ketadi deb o'zim kiyib ko'rsatishni boshlaganimdan keyin rivojlanish bo'ldi. Bu nimaga bilasizmi? Mehr. Yo'q, mehrda emas. Brendni yuzi ko'rinishda boshladim. Chunki o'zim yaxshi ko'raman. O'zimning garderobim 80% basic. Ana, ko'rdingiz? Chunki basicchi qanaqa? Mana yopiq kiyinish xohlaydigan ayollar uchun endi ro'mol o'rash, masalan, yopiq kiyinishga o'taman bo'ldi degan ayollar kiyim topa olmaydi. Yo abaya kiyish kerak. Abayani hamma ham xohlamaydi. Abaya kiysam kampir bo'lib qolaman deydiganlar ham rosa ko'p. Lekin abaya ham chiroyli libos. Va ko'pchilik eplolmasligi mumkin. Ko'pchilik eplolmaydi va shuning uchun basic bu yechim. Hamma kiyimimiz yopiq, lekin modniy. Menga yoqadi lekin. Bu brend qanday desam ekan, mana Zaraga borsangiz, kiyim topishingiz qiyin. Yopiq kiyinaman degan ayolga. Massimo Dutti'ga borsangiz qimmatli qiladi. Basic hamyonbop narxlarda deydi. O'rtasi, lekin sifat jihatdan Massimodan yuqori turadi yoki Massimo bilan teng desam ham bo'ladi. To'g'ri. Tan olaman, men o'zimda ham bor kiyimlaringiz, menga yoqadi. Shu kiyimlarni kiyib chiqqanimda juda ko'p odamlar so'raydi. Men hattoki o'zim onamam. Sizga loyihalar bormi mumkin deydi. Albatta bor. Noila opamga borasiz deydi. Lekin katta razmer qilmayapmiz, chunki ozinglar. Onam ham semiz emas deb qo'ysam.
Yo'q. Endi hozir shunaqa eksperiment ham o'tkazmoqchiman. Ya'ni juda ham kiyimimizni xohlagan, lekin razmeri Endi bitta sig'magan. lekin size razmer ham qilish kerak. endi. Razmeri sig'magan klientlar bo'lsa, 2 oydan keyin agar kelib ozib kelsa, o'sha klientga o'sha kiyimni sovg'a qilmoqchiman. Rostdan. Da. Xayrli e'tiborga olib qo'ydi. Men ataylab borib kichkina kiyimni kiyib ko'raman. Da. 2 oydan keyin o'sha kiyim agar sizga sig'sa, sovg'a qilamiz. Как раз ozish jarayonida edim. Hozir boraman, bitta kichkina razmer kiyib ko'raman. Yaxshi ko'rgan kiyimimni. Noila opam mana hozir men yana so'rayotgan narsam. Noila opam bilan deyarli 2 yildan beri tanishmiz. Boshida tanishganimizda Noila opa Noila Usmonova akkauntini yurg'izish haqida o'ylamasdilar ham. Lekin oxirgi yarim yil ichida Noila opa ollariga maqsad qo'yibdilar. 100 ga bo'lish kerak, 100 ga bo'lish kerak. Noila opa, qayerdan bu istak birdaniga paydo bo'ldi? Meni lol qoldirgan narsa. Noila opa nahotki birinchi nahotki Noila opa. Yo'q, juda ham bir qiziq situatsiya bo'ldi. Merosga bir bloger keldi. Shantajchi. Ya'ni Noila opani ham shantaj qilishdimi? Endi meni qilsa menga farqi yo'q, lekin merosni qilishiga yo'l qo'ymayman. Men o'zimni qilsa mayli. Lekin meni shantaj qilsa. Da, men ham mayli-da, tushsam tushpanda, mayli desang to'g'ri deb ketishim mumkin. Lekin merosga yoki qaysidir boshqa ishimizga, chunki bular farzandingizda azizda. Xuddi shunday meni qizlarim, bizani qizlar bilasizmi, qanaqa mehr bilan tikadi. Uni kimdir yerga urib bu bo'lmaydigan ish desa, meni tutib ketadi. Pul so'ramaydi deb o'ylaganmi bilmayman, lekin o'sha narx borasida. U blogerda o'zi kelgan sizlarga? O'zi keldi. Xullas, u ham yuzini ko'rsatmaydigan bloger. Xullas, u meni tanimaydi. Keyin o'sha yerda gaplashamiz, keyin menga qarab, siz o'zi kimsiz degan gap eshitganman. Bor meni jining chaqir dedim. Siz o'zi kimsiz degandan keyin degan. Sen hali shoshmay tur. Men senga ko'rsatib qo'yaman. Ichida o'tgan Noila. Yo'q, o'tdi. O'tdimi? O'tdi, chunki demak Instagram orqali gaplashlar ekanda. Zamon talabi. Demak, Instagramda kim bo'lib ko'rinsang, sen shunaqa tan olinar ekansan-da, seni mehnating shunaqa qadrlashmas ekanda degan fikrlar o'tdi. Undan keyin davay men ham 100 mingta qilaman. Nimaga qila olmayman? Xohlasam qila olasiz, ayniqsa qila Noila olamiz. talantlari. O'zi shunaqa ochilgandan keyin, niyat qo'yilgandan keyin o'zi 24 mingta odam qo'shildi. Noila opa, agar siz atrofingizdagi odamlar bilan networkingni rivojlantirib nimadir kollaboratsiya qilsangiz ham 100 kani shunday yig'ib qo'yasiz. Men hech qachon hech kim bilan masalan qancha o'tirsak ham biron marta istoriyaga qo'ymaganman yoki menga tushib bering yoki umuman qo'ymayman. Kim bilan o'tirishimdan qat'iy nazar, chunki xohlamayman telefon qanaqadir xalal berishini. Lekin bu safar men o'zi hammaga aytdim, meni davay atmetka qilinglar, men 100 mingta bo'lishim kerak. Gapga borganda ham hamma hayron, nima junnoylar. Umuman gapdan stories qo'ymaydigan odam. Birdaniga. Endi hazil bilan so'radim, chunki xohlagan narsamni men bemalol aytib, agar maqsad bo'lsa, maqsadim bor. Hozir 100 mingta qilish. Bugungi kunda menga ham juda ko'p savol berishadi. Biznes brendni rivojlantirish kerakmi yoki shaxsiy brend nima deyshadi? Lekin biznesi bor odam shaxsiy brendini rivojlantirish orqali biznesini tanitsa, unga nisbatan ko'proq ishonch ortadi. Nimaga? Chunki bu biznesda orqasida yuz bor, ishonch bor. O'sha ishonchda orqasidan savdo ham katta bo'ladi. Lekin eng avvalo biz to'g'ri qilganmiz deb o'ylayman. Biz ishimizga rivoj berganmiz. U ham to'g'ri. Chunki qarang, nima? Xuddi drujbaga borasiz, drujbaga borsangiz, eng oldingi 3 ta qator sizni taniydiganlar bilan. Xuddi mahsulotingizni sotmoqchisiz. Masalan, birinchi e'lon, ya'ni shaxsiy brendingiz rivojlangan, sizni hamma taniydi. Siz mahsulot qildingiz-da keyin sotmoqchisiz, sizga birinchi 3 ta qator keladi o'sha payt. Rasa ko'p, vau, boshida. Lekin oxirgi qatorda o'tirganlar bor-ku, u kelmaydi. Lekin biz nima qilganmiz? Biz brendni sifatli qilganmiz ishimizni, ya'ni biz o'rtaga o'sganmiz. Bizani ishimiz, ya'ni oxirigacha borsin, undan keyin
kerakli odamlar, mana bu odam tugaydi-da mana bu xato. O'zi tanilishda lekin bunaqasiga yursangiz To'g'ri. tugamaydi. Tanilishda ham eng muhim jihati mahsulotingiz kuchli bo'lishi kerak. Endi tasavvur qiling, siz lichniy brend, shaxsiy brend ustida ishlayapsiz, rasxod qilyapsiz, shuncha mediaga pul ketkazyapsiz-da, lekin siz chiqaradigan mahsulot sifatsiz bo'lsin, u narsa sizga minusga ishlab ketadi. U sizni qaytanga nomingizni pastga tushishiga sabab bo'ladi. Vaqtinchalik bo'lib qoladi. Hozir siz shuni teskarisini boshlagan. Siz nima deydi? Уже Mahsulot. yo'q qanaqa nima deydi? Xaridorni ishonchiga kirib, o'zingizni keyin- ko'rsatishni boshladingiz. Mahsulotingizdan uyalmaysiz, Yo'q. mahsulotingizga uverinsiz. O'shaning uchun Mahsulotingizga javob berasiz. O'shaning uchun aytaman, sizlar zo'r qilib beringlar, men mazza qilib ko'rsating. Men komandamga, jamoamdagiga ishonganim uchun men shunday gapira olaman. Hozir ham bizlar Shu hozir jamoani yaratish akademiyada ham oson emasda, eng o'ylab qiyin ish mana shu. Hozir shu joyini ham aytib ketaylik. Как раз sizni hozir kuzatayotgan katta kengaymoqchi bo'lgan odamlarga zo'r nima deydi, bilim bo'ladi-da bu. Masshtab Jamoa qilmoqchi yaratishda. bo'ldi. O'shani ham aytib bering. Jamoa yaratish eng qiyin ish. Eng qiyin ishlardan biri. Chunki sizni qadriyatingizga, sizni maqsadingizga to'g'ri keladigan insonlarni topishda bu. Agar endi bu birgalikda o'sish. Bu meni o'sishim emas. Bu ish mana har bitta ishimizda mana hammamiz birgalikda o'samiz. Birgalikda mana shu narsani his qilib turib, men qizlarimni ko'rsamchi, men hattoki o'zimizdagi shofyorimizni biza bilan faxrlanishga ko'ra xursand bo'lib ketaman-da. Sarponi Damas'ini Telegram profilini ochsangizchi, Damas'da hamma joylarda Samarqandda faqat Sarponi Damas'ida. Telegram profilini glавныйsida shuna xursand bo'lib ketaman. Ya'ni Sarponi Damas'ini oldida hamma joyda Sarpon. Samarqandda magazinlaring bor-ku. Samarqandda ham bor endi. O'sha ko'rishni o'zi baxt. Chunki biza bitta to'lqinda ketyapmiz. Bitta valnada, ya'ni bu oddiy mana shofyorimiz endi bizada qanaqa qizlar yig'ilganda. Men ularga bitta qizingizni shaxsan taniyman. Taniysiz. Sevdim u qizni. Hamma qizimiz mana shunday. Hamma qizimiz, lekin bu jamoani yig'ish uchun eng avvalo o'zingizdan boshlanadi hamma narsa. To'g'ri. O'zingizda qanaqadir ichingizda qanaqadir siz kimsizki, atrofingizda odamlar xuddi shu aks beraveradi. Agar o'zim kimnidir yomon ko'rsam, o'zim kimgadir ishonmasam, o'zim ichimda qanaqadir qora bir nimalar bo'lganda, men atrofimga xuddi shuni ko'rsatadigan odamlar kelardi. Men o'zimni o'zgartirganman. Hech kim boshida ateliye ochib hammangga ko'rsatib qo'yaman degan fikr bo'lgan. Hammangga ko'rsataman. 5 yil menga ko'rsatishdi-ki, o'g'irlagan bo'ldi, yonib ham ketdim. Umuman menga ko'rsatishdi. Yonib ham ketdim deganda bu garanya? Нет, ishxonam yonib ketgan. Rost. Lekin atrofimdagilar mana shu narsani menga ko'rsatishdi. Rostdan. Undan keyin to'xta deganman. O'zim nima uchun, ya'ni men ko'rsatib qo'ymoqchi bo'lganman-da. Keyin o'ylaganman, shu qarorga kelishingiz, masalan, tushunib yetyapsiz-ku, nima sabab bo'lgan? O'zingiz ustingizda ishlagansizda yoki psixologlarga borganmisiz? Yo'q, psixolog, men ko'p kitob o'qiyman. O'ta ko'p. Bu qarorga kelishimga sabab tahlil qilib olgansiz holatingizda-da, chunki buni ko'pchilik ham uddalay olmaydi. Tahlil qilish, chunki nima uchun ketma-ketiga bunaqa narsalar bo'lyapti. O'zim keyin o'tirganman, nima uchun ochuvdim? Chunki men o'zi tanilyapman, lekin pul yo'q, problema, stress, lekin meni o'zi siluetni biladi odamlar. Keyin o'tirib tahlil qilsam, men ko'rsatib qo'yish uchun ochganman. Ya'ni kimlargadir mana qaranglar, men qanaqa kruttoyman, qanaqa zo'rman, ko'rib qo'yinglar. Keyin buni sizga kelgan odamlarda ham maqsadi shunaqa bo'lgan. Hammasi. Undan keyin men shunday to'xtab, maqsadni o'zgartirgansiz. Eslayman-da, mana shu tashiyman, bo'ldi, ketdim, yopaman o'zi bitta o'zim manoga. Bu haqda aytib ham berganman, Yapon bog'iga borib, bo'ldi, uje nima kerak? Endi o'quvchilaringiz biladi-da, biz bilmaymiz-ku. Men aytganman deb o'ylayman-da, men keyin bilmayman, gapirmayman-da, keyin unaqa istoriyalar ayting. Keyin o'sha paytida o'tirib o'ylaganimda yopaman deb shunchalik to'lib ketganman-da, o'sha yerda keyin anglash bo'lgan. Nima uchun o'zi yomon ko'rganman ko'pchilikni. Meni tashab ketgan. Kimlardan xafa bo'lgansiz? Meni o'g'irlab ketgan, meni kiydirib ketgan, hammani juda ham bir nafratim kuchli bo'lgan.
Hammaga nisbatan. Ayniqsa oiladagi yaqinlarga nisbatan ham bo'lgan bu narsa. Mana shu narsani qabul qila olmaganman. Qarang, eng qiyin narsa o'sha ham yomon ko'rasiz, lekin yashaysiz. Voz kecholmaysiz. Voz kecha olmaysiz. Lekin ana shu yerda o'zi qaror qabul Bu qilganman. juda qiyin holat lekin. Arosat. Bo'ldi. Men qanaqa bo'lishdan bittasini tanla. Yashaysanmi? Bo'ldi. Уже sev. Уже yaxshi ko'r. Уже принимать qil. Qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. O'sha paytda keyin yig'lab o'tirganimda oppoq qushchalar uchib ketgan. Ishim yopmayman deb. Yana qaytib borganman-da. Shunaqa Yechimda yechim. O'sha yerda keyin o'sha bo'ldi, farqi yo'q. O'sha yerda undan keyin qo'limga kimnidir yomon o'ylashni boshlasam, o'sha rezinka taqib yurardim. Qizil pulli rezinkasini. Qarang, Noila opa, shu narsalarni siz ko'p kitob o'qiganingiz uchun bilgansizda. Hozir ko'pchilik shunaqa muammoga, hozir muammosi bor odamlar nima qilsin deb o'ylaydi? Nima qilsin deb tavsiya bera olasiz? Hop, yana eng qaysi kitobda o'qiganingizdan keyin mana shu anaqaga to'xtamga kelgansiz? Masalan, bir xili bu narsani psixologga borgandan keyin yechim topadida, yordam beradi shu to'xtamga kelishiga. Qaysi kitob? Men juda ham ko'p o'qiganman. Sizga nima turtki bo'lgan o'sha joyda? O'sha paytlar Jon Kexani o'qirdim. O'sha paytlari Vadim Zeland o'qiganman. Vadim Zeland Transversing Reality degan kitobi bor. U yerda ya'ni atrof sen uchun oyna deb tushuntirilganda. U tushunish qiyinroq. Lekin bundoq хотя бы YouTube'da ko'p rus tilini tushunadiganlar YouTube eshitsa foydali. YouTube eshitib ko'rsa ham, men endi o'qiganman kitoblarini topib, men eshitishdan ko'ra o'qish yoqadi. O'sha yerda o'zi tushunishi, o'zgarishi o'sha yerdan boshlangan. Ya'ni ichimni tozalab, o'zim yaxshi ko'rgandan keyin yaxshi odamlar kelishni boshladi. Atrofingizga ham shunaqa odamlar kelishni boshladi. Undan keyin jamoa shakllandi. Noila opa, ko'rdingizmi? Siz bilan gaplashgan odam qancha maza qiladi. Men ko'p gapirmayman o'zi deysiz. Yo'q, o'zi maza qilaman siz bilan gaplashib. Keyin o'sha yig'ilishi men o'zgardim. Meni o'zgartirishdi. Men bitta tushib, atrofda hozir mana shunaqa qizlar ham hammasi arosatda yoki oilasini, erini yoqtirmaydi yoki qiynalgan, lekin tashlab keta olmaydi. Tanlash kerak o'sha payt. Har bir tanlovda xayr bor. Har birida qoladimi? Majbur sevishga. Keyinchalik o'sha inson ham o'zgaradi ekan, bilasizmi? Ha. Sevishga majbur, yaxshi gapirishga, uni boricha принимать qilishga. Обсуждать qilish, muhokama qilish kerak emas. Просто sevsin bo'ldi. Boricha. Chunki yo'q, boshqa yo'l yo'q-da mana. Bizda yo'l borligi uchun nima qilsam ekan? Juda ham ko'p-ku eridan kaltak yeydi, hamma joyga norozi bo'lib gapiradi, lekin yashaveradi. Umuman norozichiligini yozadi, lekin yashaveradi. Baraka bo'lmaydi. Hayotida o'sish bo'lmaydi. Mana shu narsani toki tanlab olishni o'rganmaguncha mana shunaqa atrofiga xuddi shunaqa negativlar, keyin uni aytadi jertva pozitsiyasi, jabrdiyildalik, bularni hammasini sababi tanlov qila olmaslik. Tanlov qila olmaslik, ya'ni o'zini xohishiga o'zi qarshi chiqib turibdi-da. Sen o'zing bilan o'zing kelisha olmaganingdan keyin boshqalar bilan qanaqa kelishasan? Mana shu oddiy narsa. Bu oddiy ko'rinadi, oddiy aytyapman, lekin bundan o'tib olguncha bor. Bundan o'tib olish oson emas. Lekin hammani o'z hayotida kerak. shunaqa bir yonib o'chadigan payti bo'ladi-da. Noila opa, sizni jamoangizga qo'shilish qanchalik oson, qanchalik qiyin? Jamoamga qo'shilishi, meni har bitta ishxonam o'zini aurasi bor. Meni ishxonam odam tanlaydi, men emas. Rostdan. Meni ishxonam o'zi odam tanlaydi. Shunday keladi, mana ruxsorlar o'tiribdi. Biz tanlamaymiz, biz hammani chin dilimizdan qabul qilamiz, lekin bir kundan keyin ishxonani o'zi biz emas, o'zi bir nima bo'ladi, o'zi bilan bir nima bo'ladi, chiqib ketadi. Lekin qoladigan odam shu yerda baraka topib, maza qilib ishlaydi. Demak, sizga shogirdlikka tushmoqchi bo'lgan odam oldingizga kelsa bo'ldi. Yo'q, onlayn ko'psida. Offline endi bo'ladi. Offline endi bo'ladi. Noila opa, demak bu podkast hali davom ettirasiz. Endi siz o'quvchilaringizni ham ochib berishda davom eting. Yo'q, men mana lekin siz borku, natijaga chiqqan o'quvchilarni chaqirsangiz zo'r bo'ladi. Natijaga chiqmaganni chaqirmoqchiman. Nima deydi bu podkastda? Iltimos, natijaga chiqmagani kerak. Atelier ochib yopib yuborgani, ish yurishmagani. Men oldimda tochka bo'lib qoladi.
Bilasizmi, anavda Ikkinchi jahon urushi vaqtida samolyotlarni tekshirganda bular nimaga e'tibor bergan? Ya'ni hamma uchib o'q yeb kelgan samolyotlarni tekshirganda faqat bitta joyini to'g'rilaverganda, ya'ni qaytib kelgan, urushdan qaytib kelgan samolyotlar o'sha joylarni to'g'rilab urushga yuborganda qaytib kelmagan. Keyin ular o'ylagan, to'xta, boshqa joyda xato qilyapmiz. Samolyotlarimizda nimasida xato bor? Ya'ni urushga borib qaytib kelmagan samolyotlarda qanaqa xato bo'lganini o'rgangandan keyin o'sha xatoni bu yerda takrorlamagan. Nima uchun ular qaytib kelmayapti? Nima uchun? Mana shu narsani o'rganish kerak. Hammani yutug'i bir-biriga o'xshash, lekin hammani yiqilishi har xil. Podkastingizdan keyin nima deb o'ylaysiz? Motivatsiya olib keta oladimi? Albatta. B tochkasini qachon ko'rsatasiz? B tochkasi unga keyin srok qo'yasiz-da, muddat qo'yasiz. Yarim yil yoki 1 yildan keyin. Eng zo'r psixologlar ajrashgan psixologlar. Eng zo'r biznes motivatorlar yo'q. Men ishonmaslik bu meni fikrim. Eng zo'r biznes motivatorlarning biznesi yo'q. Lekin zo'r biznes coach. Nimaga? Chunki 100 marta qilib ko'rgan o'xshamagan. Boshqalarga nima qilmasa, nima qilmaslikni o'rgatadi deydi. Nima qilmaslikni o'rgatgani uchun natijaga chiqadi deydi. Ha? Yaxshi, bu ham bir variant. Nimaga yo'q? Ko'ring, obязательно. O'quvchilaringiz ochishi. Yo'q, to'g'risi. Men o'quvchilarimizdan o'sha so'rayman, nima uchun? Yopishiga eng katta sabab nima? Sabab nima va ochayotgan odam nimaga e'tibor berish kerak? Yangi ochayotgan odam nima uchun yopilib ketganini biladi-ku va o'sha narsaga e'tibor beradi. Qoyil, to'g'ri. Nimadir oson bo'ladi bundan. Nimadir emas, katta narsa oson bo'ladi. Yiqilgan odamda juda ko'p tajriba bor. Biz faqat uni natijaga chiqmagani uchun eshitish xohlamaymiz. Endi ko'pchilik A tochka bilan B tochkani ko'rishga o'rganib qolganda. Yo'q-da. Haqiqatan shu demak. Bizlarga nima uchun o'rganib qolgan? Chunki bizlar shuni ko'rsatib beryapmiz. Qo'shani ko'rsatyapmiz faqat. Chunki boshqa yo'l borligini hech kim bilmaydi. Lekin bu tomondan ham qarash mumkin. O'sha yo'lda Noila Usmonova bilan ko'rasiz. O'shanda bizani podkast umuman muvaffaqiyatsizligingizni 99 sababi. Zo'r. Boya gapimiz oxirigacha bormadi. Noila Usmonovani jamoasiga qo'shilish osonmi, qiyinmi? Yo'q, bu jamoamizga qo'shish qiyin. Bizda jamoada insonlar juda kam almashadi. Birinchi navbatda nimaga e'tibor berasiz? Qadriyatimiz to'g'ri kelishi kerak. Xo'p, qadriyatingiz sizniki nimalarda? Qadriyatim eng birinchi men talab qiladigan narsa to'g'ri so'zlik. To'g'ri so'zlik. Yolg'on gapirmaslik. Ay, bu juda qiyin bo'lsa kerak. Yo'q, qiyin emas. Men insonlarga totalni ishonadigan odamman. 100%. Men shunaqa odamman. Aldasa ham ishonasiz? Aldamaydi deb ishonaman. Lekin qancha aldangansiz-ku Noila opa? Lekin shunda ham ishonaman. Chunki bu bizani ishonch, bu eng katta bizani rivojlantiradigan narsa. Men har doim insonlarga ishonaman, ular bilan imkoniyat beraman va o'zlarini ko'rsatishga har doim sharoit qilaman. Mana shu ishongan odamlaringiz qalbingizni vayron qilgan paytlari ham bo'lganmi? Bo'lgan, lekin men bu narsa meni boshqalarga ishonchimni so'ndirmaydi. Men har doim insonlarga juda ham ishonaman. Mana shu ishonchni o'zi ularga juda katta motivatsiya beradi va mana shu ishonchni yo'qotmaslik uchun harakat qilishadi. Chunki bu eng katta narsa. Qadriyati to'g'ri keldik deylik yana. Qadriyati to'g'ri kelish kerak. Eng birinchi navbatda menga bilim har qanaqa yaxshi inson yaxshi zo'r professional tikuvchi bo'la oladi. Lekin har qanaqa professional tikuvchi yaxshi inson bo'la olmaydi. Yaxshi inson bo'l va bunaqa inson jamoangizga kelsa, jamoangizni shunday pastga tortib ketadiki, chunki insonlarga har doim siz yuqoridan turib chaqirganingiz bilan pastda turib chaqirgan odamda pastga tushish har doim oson. Tepaga chiqish qiyin. Hammamizni teng yarimizda shayton bor-ku. Qorun. Bilmasdan pastga tushib ketib qolasiz. Bu narsaga juda ham ahamiyatli bo'lish kerak. Demak, hamma uchun eshiklaringiz ochiq. Qadriyati to'g'ri kelgan bo'lsa, yo'q, sizga o'qimoqchiman, sizga shogird tushmoq.
ishlamoqchi bo'lsa-da. Ishlamoqchi bo'lsa, bizda eshigimiz ochiq, qadriyatimiz to'g'ri kelsa, yulduzimizga to'g'ri kelsa maza qilib ishlaymiz. Lekin bilmadim, oxirgi paytlarda ustozlar emas, Instagram tarbiya qilayotgan avlod ko'payib ketdi-da. Xafa bo'lmanglar, ayniqsa sizlarning sohada. Nimaga unaqa deyapsiz? Ustozlik qadriyati degan narsani mana sizlar shogirdlaringizga bera olmaysizlar. Xafa bo'lmanglar. Meni shogirdim ruxsora sizni yo'q, men endi misol qilib keltiraman. Mana menda 4 tami 5 ta media bo'yicha jamoamga qiz kerak bo'ldi. Shunaqa gaplar eshityapman, ya'ni ilm o'rgangan joyida mana chaqirilyapti. Men siz haqingizda aytmoqchi emasman. Oyiga o'rganib olib $2000 topasan, ahvating mana shunchaga oshadi deb ustoz va'da beryapti. O'quvchi 2 oyda natija chiqa olmayapti va ustoziga aytayapti, nima uchun menda natija yo'q? Sizda birdan bo'lyapti. Siz demak raskrutka qilyapsizmi? Men sizni sudga beraman. Lekin bizda tikuvchilikda kelib, Noilapa, men birinchidan pul haqida umuman gapirmayman. Rizq Allohdan. Endi qarang. Noilapa, men mana bu kiyimni tikdim, lekin menga $5000 yoki mana $1000 ga 5 millionga sota olmadim yoki 5 ta sota olmadim. Men sizni sudga beraman. Demaydi-ku. Yo'q, Noilapa, xizmat qachon qimmatlashadi bilasizmi? Siz qachonki brendingizni kuchaytirsangiz, sizga nisbatan ishonch katta bo'lsa, keyin siz narxingizni baland qo'yishingiz mumkin. Lekin ishni yangi boshlayotgan odam kechirasiz-ku, qanday qilib $2000 narx qo'yishi mumkin. Shaxsan o'zim nimaga bu haqda va'da berishadi bo'lmasa? Men lekin hech qaysi o'quvchilarimga men eshitaman, endi va'da berish, mana shu pul masalasida va'da berib, pul masalasini qadriyatingizni pul qo'yib chaqirdingizmi? Yo'q. Endi men siz aytmayman, qadriyatingizni pul qo'yib chaqirdingizmi? Bu har qanaqasiga mana shunaqa natijasi mana shunday bo'lar ekanda. Ya'ni u inson boshqa joyga borganda ham u yerda sabr, ishimni ko'rsataman degan narsa yo'q. Pul bering, pul. Bundoq qo'liga mana bunday qilsa ham pul. Kechirib qo'yasizlar. Birinchi navbatda bu faqat pulni ko'radigan odam, fikrlash doirasi ham tor insonlarda. Chunki tushunish kerak odam. Agarda sizni ko'rsatayotgan xizmatingiz shu narxga loyiq bo'lsa agar, u odam sizga to'laydi. Lekin siz bu darajaga siz kutayotgan pulni berish uchun erishishingiz kerak. Qachon bir oy ishla, 3 kun emas. Men boshida Noilapa bepulga ishlaganman. Yo'q, pulsiz ishlaganman. Unaqalar yo'q hozir. 3 kun ishlaydi yoki 2 kun ishlaydi yoki sinov muddatini o'zida sizdan pulni olib, men video qildim, sinov muddati mana shuncha bo'ldi. Men uyalib ketdim, men uyalaman shular uchun. Biz hattoki bilasizmi, bunaqa bitta proyekt olganman. Shohid Ibragimova bilan ishlagan paytimizda moliyaviy savodxonlik bo'yicha marafon qilganmiz. Moliya.uz kanalida o'tkazganmizda. Bir haftalik marafon qilganmiz. Barchasini biz natija chiqish uchun bepulga qilganmiz. Hattoki mediaga ham pul ketkazmaganmiz. iPhone 12 bor edi. iPhone 12 da syomka, o'zim ham prodyuser, ham media deydi-ku, o'zim ham montajyor, o'zim ham boshqasi deydi-ku. Hammasi o'zim bo'lganman. Bilasizmi, o'sha marafonimiz shunaqa zo'r bo'lgan, shunaqa minnatdor bo'lgan odamlar ko'p bo'lgan. O'sha minnatdorchilikni ko'rib biz maza qilganmiz-da. U paytda meni ekspertimda ham maqsadi pul bo'lmagan, o'zimda ham maqsadim pul bo'lmagan. Bizni iloji boricha manfaatli bo'lish uchun harakat qilganmiz-da. Qachonki qiymat ortib borsa, keyin unga narx qo'ysangiz, odamlar sizdan sotib oladi-da. Siz o'zingizni mehnatingizni ko'rsatmasdan turib, qanaqa qilib birovga sotishingiz mumkin? Oddiy misol, sizda ham agarda siz o'sha hamma yaratgan brendingiz narsalarini odamlar uni haqiqatdan chidamliligi, haqiqatdan chiroyliligini yoki birovda egnida ko'rmasdan turib qanaqa qilib sotib oladi qimmatga, to'g'rimi? Siz qo'ygan narxga masalan. Yo'q, bu yerda endi brend bo'yicha juda boshqa narsalar bor. Yo'q, men demoqchi bo'lganim, ko'rsatib bera olish kerak o'zini. Ko'rsatish kerak, mehnat qilishni bilish kerak, sal bo'lsa ham. Hamma narsani endi hozir men sizlarning temaga o'tib ketdim. Balki bu joylarni kesib tashlarsizlar, lekin men ichimdagi o'zingiz ochdingiz 2000-yildan buyog'iga gapirmoqchiman. Birinchi navbatda yana tegadi. Mana shu sohada biz unaqa emasmiz. Noilapa hozir shu fursatdan foydalanib bu videoni ko'pchilik ko'rishadi. Shu sohada ustozlik qilayotganlar, e'tibor qiling, o'quvchilaringizni hech qaysi biriga o'zi harakat qilmasa natija va'da bermang. Natija qachonki ikki taraf harakat qilsa bo'ladi. Agarda siz faqat bilim bersangiz, u lekin hech qanaqa harakat qilmasa, natija qarang, natija qachon bo'ladi? Natija har qanaqa bilim olib, ustasida o'qigan, siz o'sha qanaqadir xohlayotgan pulingizga mana bu ong ham o'sish kerak-da. To'g'ri. Bu ongingiz endi qachon o'sadi?
kimnikidir 2 yilda o'sar. O'z ustida ishlasa, O'zini ustida tajriba ishlasa, bo'lsa, mana shu pulga, o'zi xohlayotgan pulga odam tayyor bo'lishi kerak. Agar o'zing xohlayotgan pulga tayyor bo'lmasang, o'sha kelganda shundoq ketadi. Negativ Olam, ko'payadi. Masalan, negativ. siz aytyapsiz, ishiga pul so'radi deyapsiz-ku, lekin o'sha qilib bergan ishni so'ragan puliga loyiqmidi? Sinov muddati degan narsa. Sinov muddatida siz unga rozi bo'lib, agar ishi zo'r bo'lganda o'sha pulni so'ramasa ham berishingiz mumkin edi. Ishidan norozisiz demak, to'g'rimi? Yo'q. Bilasizmi, nima degan narsa borda, men hech kimni ishidan norozi bo'lmayman. Mehnat qilindimi, bu berilishi kerak. Lekin bu yerda umuman boshqa narsa bor. Ya'ni ular mana kiryapti proyektga. Uzoq qaramaydi. Kelishilgani. Uzoq qaramaydi. Juda qisqa muddatlarga qaraydi-da. O'ta. Hozir oson pulimni bo'lish bilan ketdi. Ha. Mana shunaqa kiryapsanmi, chin niyat noto'g'ri ketadi ko'pincha. Endi mayli, bularni bu soha haqida gapirsangiz bu soha haqida gapirsam men sochim tikka bo'ladi. O'shaning uchun gapirmayman. G'oliba, yana odamni ko'p qiynaydigan savol bor. Mana hozir suhbatimiz davomida oddiy o'zbek kelinini oldimda ko'rib turibman-da. Boshida shu ishlarni boshlashingizga turmush o'rtog'ingiz qanaqa qaragan? Ko'pchilikda masalan birinchi qarshilik ko'rsatgan inson turmush o'rtog'i bo'ladi. Qanaqa qilib siz o'zingizga ishontira olgansiz shu insonni? Ishontirishimga 8 yil vaqt ketgan. 8 yil. Boshida turmush o'rtog'im qarshi bo'lgan, boshida o'sha 6 oy daji bilmaganim ateliye ochganimni. Rostdan. Bekitib ochgansiz. Bekitib institut o'qirdim. Yanvar oyida ochgan bo'lsam, mayda bildim. Toshkentda ochgansiz, Toshkentda yashardinglar u yerda. Toshkentda yashardim. Men 20 kelin bo'lib tushgandan beri Toshkentda yashaymiz. Va 6 oydan keyin bilgan, o'zi qarasaki, ikkita ishchi o'zi keyin yopib bo'lmaydi, mayli. Bilganingni qil, lekin baribir yopib borasan degan. Chunki ular hammasi meni vrach bo'lib ishlashimni xohlagan. Men endi bu yerda dizaynerlik to'g'risida gap ham bo'lishi mumkin. Men просто tikish qilishni tanlaganman. Men tikuvchilikni tanlaganman. Bu yerda dizaynerlik degan gap yo'q. Oddiy tikuvchilikni tanlaganman. Ana o'sha tanlovimni sevganim uchun masalan o'zi yo'llar keyin ko'rinishni boshladi. Qarang, boshida ishonchsizlikda, lekin hozir mana qancha yaqinda gaplashdik, ko'rdik, turmush o'rtog'ingiz siz bilan birga shu biznesdalar. Qanaqa qilib bu muvaffaqiyatga erishdingiz? Bu yerda muvaffaqiyat emas, bu yerda shunaqa krizisli jarayon bo'ldi. Men 8 yildan keyin o'zimga o'zim hisobim, o'zimda pulim, nima desam ekan, umuman xo'jayinimdan bu biznesga pul so'ramaganman. Ya'ni o'zim qilganman. 1 so'm topsam ateliyega tikaman. 1 so'm topsam ateliyega. Topgan pulim men alhamdulillah investitsiyani o'ziga qilgansiz. O'ziga qilganman, chunki xo'jayinim ta'minlagan. Bu tomondan ta'minlagan. Men ateliyani pulini faqat o'ziga tikkanman. Va kun keldiki, men o'sha Sarpo brend, Sarpo yo'nalishimiz ochildi. Qirg'izistondan bizda katta zakaz tushgan. O'sha zakazni tikishga 1 konteyner Xitoydan mol zakaz qilganman, material. U materialim $40,000 materialim hammasi baqlajon rang chiqib qolgan. Qanaqasi? Xatolik ketgan, ozgina. Xatolik ketganmi, ish qilib 90% baqlajon rang hali ham bor. Hali ham 27 dona qoldi. 3 yil deganda. Ana o'shanda xo'jayinim biznesimizga, o'sha biznesga kirib keldilar. Pul berdi. Aralashdilar. Chunki menda o'sha pulim qolmagan. Hamma pulim tikilgan. Agar o'sha yerda hozir yordam qilmasa, o'sha bu yo'qda, nimani ishlab chiqaramiz? O'shanda ular pul tikdi. O'shandan keyin qarasaki, bu biznes вообще hisob kitobsiz biznes. Hech kim bilmaydi. O'shanda bilganlar qani pulini qaytarib olish uchun kirgan, chunki qaytmayapti-da u pul. Keyin qaytarib olish uchun qanchadan chiqar ekan deganlar. Pulimni menga qaytarib beringlar deyapti, foydasi emas, o'zini. Lekin u yo'q-da endi. To'g'risi bu ketaveradi. Men hisob kitobim bo'lmaganda, undan keyin kirib ko'rganki, biza klientlardan ko'ylak yashiraveramiz. Sotadigan, olib ketadigan klientlar kelyapti Optimga boshqa davlatlardan. Biza uni Optimga bersak, qarang, fikrlashimda, Optimga bersak arzonga beraman, o'zim lutchi ateliyeda sotsam, buni qimmatga sotaman deb yashirib qo'yardim. Klientlar yashirgan joylarimdan topib olib ketib qolardi. Men qizlarga yashirtirib qo'yardim. Xo'jayinim ko'rib, sizlar qanaqa biznes qilasizlar degan, nima klientga narsa sotmaysizlar?
o'shandan keyin Shu yerda kirgan. ham qarang, imенно shu soha joyida bilim yetishmasligi sabab bo'lgan, Da, to'g'rimi? da. Chunki ular katta fabrikalarni tizimlashtirib, moliyasini tizimlashtirib beradi-ku, polni o'zi 8 yil ishlaydigan. bundan bexabar yurgansiz. 8 yilgacha bilardim, lekin ular meni ishimga pisondsizlik bilan qaragan. Mensimasa kerak deb Men o'zim ham ularni ishini mensimaganman. Ikkita mag'rur, Ha, ikkita tarafdan shunaqa yurgan. bo'lgan. Undan keyin qaraganman, men izlab yurgan inson xo'jayinim ekan. Men ungacha shu ishni Atrofda o'zim izlab qilaman yurganman. deb hamma biznes kouchlarda o'qiganman. Ha. Hammasida. Menga shu jihati Lekin juda yoqdi lekin. o'qiganman, lekin qilolmaganman. Ular to'g'ri aytgan, lekin uni qilishga ayollar kollektivida uni amalga oshirib bo'lmasligini bilganman. Lekin sekin xo'jayinim o'sha biznesga kirib hisob-kitob qilishni boshlagandan keyin biza juda katta o'sish Shuning bo'ldi. uchun ham shunaqa zo'rda. Er-xotin birga bo'lsa, u Lekin biznes zo'r rivojlanadi. lekin ko'pincha fikrlar qarama-qarshiligi ham bo'ladi. Ya'ni tortishuvlar ham bo'ladi bu yerda. Ya'ni ijodkor, masalan, ijod qilishimiz uchun menda masalan umuman hisob-kitob pulni ijodkor insonda. Pulni qo'ydingizmi o'xshamaydi. Cheklab bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Mana fason chiqishi uchun, yangi narsa qo'yish uchun chegara bo'lishi kerak emas. O'sha narsani men xohlayman. Lekin alhamdulillah mana o'sishimizni birinchi bosqichiga bizga asos andaza sabab bo'lgan bo'lsa, ikkinchisida mana shu hisob-kitob. Zo'r. Ya'ni bu hisob-kitobni qiladigan inson o'zingizni yaqin insoningiz. Shu bilan biza juda ham kattarib ketdik. O'zim Yana bitta o'sish nuqtasi xo'jayiningizga kirib kelishi bo'lgan bu biznesga. Hozirda masalan 200 dan ortiq odam ishlaydi. O'zi ko'pda. Har bitta brendimiz masalan, bilasizmi, mana Meros bor, Sarpo, Basic, Akademiya. Bularning har biri katta ishda. Masalan, akademiyaga berilib bu qolib ketmaydi. Har birini parallelni olib ketish bir xil qilib bu oson ish emas. To'g'ri. Mana shu borada men jamoamga juda ham katta rahmat aytmoqchiman. Sizlar borsizlarki, men hozir chiqib gapirib o'tiribman, qizlar, to'g'risi. Молодцы. Sizlarni yaxshi ko'raman. Jamoangizga juda ham havasim keldi. Bundan tashqari turmush o'rtog'ingiz sizni shu ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarni yurg'izishingizga qarshilik ko'rsatmaganlarmi? O'zingizni ko'rsatib, mana hozir shaxsiy brendni rivojlantirishni boshladingiz. Men e'tibor bergan bo'lsangiz, boshida o'zimni kam ko'rsatganman yoki umuman men ko'rsatmasdingiz umuman. Instagramga umuman lichnaymga e'tibor qaratmaganman. Qachondan boshladingiz? Lichnaym o'sha aytdim-ku, boyagi trigger. Sen kimsan? Sen kimsan degandan keyin menda to'xta, o'shandan keyin ungacha ham qilishim kerak deb yurganman. Lekin menga sizni yana rubrikangiz yoqadi. Er-xotin farzandlaringizni chet davlatlarga olib borib, e'tibor qiling, qimmat gostinitsalarda emas, bitta uylik mashinada arendaga olasizlar-da, o'sha mashinada o'sha davlatni ko'rsatishlaringizga rosa havasim kelgan lekin. Bu umuman zo'r narsa. Bu ощущениyani hech qanaqa atal bera olmaydi. Hech qanaqa xohlagan joyingga to'xtash. Ya'ni o'zingga o'zing. Uni xarajati qanaqa ketadi? Xarajati qanaqa xarajat? Masalan, biror bir kurortni davlatga bormoqchi bo'lsangiz, men xarajatlar haqida men umuman bilmayman. Men go'shtni qancha turishini bilmaydigan ayolman. To'g'risini aytay. Yo'q, uni xo'jayinimdan so'raysiz deydi. Yo'q, uni hammasi xo'jayinimdan so'raysiz. Men qiyinchiligiga farzandlaringiz chidaydimi? Qiyin emas u. Rostdan. Mazza. Bolalaringiz kichkina-ku, kichkinasi ham bor. Bo'lsa ham yoqadi ular ham. Ulargacha ular hayron qolgan. Men o'sha kichkina bolachalarim bilan 15 kilometrlab piyoda yuraman. Men sizdan ko'rib keyin havas qilishni boshladim. Oldin qiyin deb o'ylardim-da. Qiyin emas. O'ylab ham eplayaptilar-ku deyman. 15 kilometr yuradi. U tengilar kolyaskada yuradi. Men umuman bolalarim yurishga o'rgansin, ko'rsin, erkin bo'lsin, fikrini ayta olsin. Bu zo'r narsa. Masalan, uchalasi ham suzishni biladi. Suzishni o'rganib keldi. Dunyoqarashi, fikrlashi, o'zi bu uchta farzandim kichkinalar boshqacha baribir. Ko'rdingizmi, men ham sizni mana shu hayotingizda ijtimoiy tarmoq orqali kuzatib, o'zim uchun boshqa noilalarni kashf qilganman-da. Chunki men komfortda otelda yotib bu dam olish emasdi menga. Men ko'rgim keladi, men yurgim keladi. Eng zo'ri shu. Aktiv sayohat, komfort. Masalan, mashina men uchun komfort. Hamma narsa bor. Eng chiroyli joyda to'xtaysiz. O'zingizga yoqqan.
manzarachi turganingizni ertalabchi Hop, laylaklar u joylarda uchgan. turish mumkin bo'ladimi? Ha? Birorta Turkiyada yirtqich hayvon kelib hech narsa qilmaydi. Yo'q, hech narsa bo'lmaydi. Endi O'ylasangiz bo'ladi deying. yo'q, endi hozir bitta narsani aytsam, Nimadir esingizga tushib ketdi? esimga tushib ketdimi? Nima esingizga tushdi ayting. Cho'zilib ketmaydimi? Intervyumiz. O'sha yerda men o'zi suv parisidan o'lgudek qo'rqaman. Suv parisi? Suv parisi yo'q. Yo'q emasda u bor. Ko'rganmanmi iltimos? Yo'q, ko'rmaganman. Bordimi, bormaymi? Kichkinaligimizda bizning uyimiz oldida katta ko'l bo'lgan. Xo'p. Kanallar bo'lganda, suv parisi haqida hamma bir-birini qo'rqitardi-ku. Qo'rqinchli voqealar. Menga o'sha narsa qolib ketgan ekanda. Bir kun o'sha Turkiyada yurganimizda eng katta chiroyli bir ko'l yoniga to'xtadikda. Shunaqa chiroyli ko'l, shu yerda qolamiz dedimda, men umuman suv parisi esimda ham yo'q. Keyin bir mahal turklar o'tiribdi-da, bir nimalar dedi xo'jayinimga. Keyin nima dedi dadasi desam, bu yerda suv parilar bor ekan. U hazillashib aytibdi, qolmanglar deb. Keyin endi kelib qoldim, yarim kechasicha suv shalob qiladi. Xuddi odamlar cho'miladi-ku bunda suvda hamda chelaklab. Turish qarashga qo'rqaman. Soat nechi? Soat 10da. Yo'q, bunda qaray desam qo'rqaman, chunki u chaqiradi, suvga qarab ketib qolasiz deb yoshligimizda qo'rqitganmiz-ku. Ertalabgacha uxlamay chiqaman. O'zi men qo'rqinchli kinolarni eshitishni yomon ko'rishni yomon U ko'raman. yerdachi yana oldingda suv qo'yiladi, keyin ketadi, naryoqda o'shanaqa ovoz eshitiladi. Nima? Bu fantaziya bo'lsa kerak. Aytaman-da, shunaqa bo'lyapti, ama toshbaqalar cho'milyapti deydi xo'jayinim. Toshbaqalar cho'milsa, bir-biriga chelaklab suv qo'yib cho'miladimi? Bu yerda boshqalar turing, qarang desam, qaramaydi. Bomdoddan keyin xo'roz qichqirgandan keyin qaraganman. Оказывается, u turklar nima degan ekan? Xo'jayinimga mana shunday o'rgamchaklar bor ekan, o'shani ko'rsatib bu yerda qolmanglar degan ekan. Bu xo'jayinning gaplari ekan. Qarang, xo'jayinim o'rgamchakdan qo'rqadi bu. O'rgamchakni aytmaydi, lutchi suv parisi. Lutchi suv parisi degan qo'rqmaydi. U bilmagan-ku endi. Fobiyam borligi. Yo'q narsadan. Bu aksini qilganda shunaqa bu-chi Xo'p, suv bir-biriga suvda ovozi nimadan ekan, bildingizmi? Bilmayman, qaramadim. Qarash ko'rdingizmi? Hozir intervyu bermasdim. O'shanda qaramaganman, yugur. Endi kim biladi? Noila deb chaqiradi. Hech kim yo'qda, tasavvuring katta o'zira, bir tomoni qo'rqinchli emasmi bironta bir kafe yo'qda. Bitta yo'l bor, oddiy mashina umuman o'tmaydi. Jimlik. Shunaqa zo'r maza qiladigan joyda o'zim xohlab qolib, esimga o'shani tushirib yuborganda, bo'lsa shunchalik eslamaganman shuni. Ong osti ishlab ketgan, ko'rdingizmi? Yomon bo'lgan, hozir eslab qo'rqib ketyapman. Lekin bu sayohatlarning o'ziga yarasha gashti bor, ko'rasizmi? Mazza, lekin o'sha bir marta qo'rqaman, lekin o'shan yo'q narsadan. Noilaba, lekin men juda ham xursand bo'ldim. Lichniy brendni rivojlantirish uchun o'zingizni shaxsiy sahifangizni rivojlantirishga bel bog'laganingiz uchun. Yaxshi ham o'sha qiz shunday debdi. Hamma narsada bir hikmat bor. Hozir mana oxirgi paytda yaxshi ketyapti. Podkastlar qilishni boshladingiz, ya'ni podkast formatda reelslar chiqarishni boshladingiz. Bu zo'r. Bu podkast intervyuga o'xshab chiqqan, lekin bu yerda men masalan lekin zo'r ahvat topsiz. Mana hozir aytib ko'rish mumkin. Endi qarang, sizda reelslar yaxshi ketyapti. Bu reelslaringiz topga chiqib ketgandan keyin birinchi sizni tanimagan inson sahifangizga kiradi. Sahifangizga kirgan paytda ular birinchi navbatda profil shapkasini ko'radi. Profil shapkasida odamni o'ziga jalb qiladigan elementlari bo'lishi kerak. Birinchi navbatda nimaga e'tibor qaratamiz? Bu nickname, ya'ni sahifa egasining nomi. Esda qolarli, sodda, oson nom bo'lishi kerak. Shaxsiy brendni rivojlantiradigan odamning eng yaxshi nickname bu o'zini ism, familiyasi. Masalan, sizniki ham Usmonova Noila chiroyli, yaxshi turibdi, hech qanday belgilarsiz. Masalan, ko'pchilik mana shu yerda qandaydir boshqacha nom qo'yib qo'yadi. Malikam, Shahzodam yoki kimnidir sultoni, kimnidir
qizi o'g'li deb yozib qo'yadi. Eng xatosi ham shu. O'zi agarda biznes brend bo'yicha nom bermoqchi bo'lsa, oson esda qolarli nom bo'lishi kerak. Masalan, sizda ham Silhouette yoki Basic nomlari ham oson esda qoladigan nomlar. Bu ham yaxshi. Shaxsiy brend uchun eng yaxshi nom bu o'zini ism familiyasi bo'lsa, nickname, ya'ni shu nom bilan sizni qidirganda topishadi. Endi ikkinchi narsa, mana bu yerda Noila Usmonova turibdi. Menimcha buni siz Facebook bilan bog'lab qo'yganingiz uchun faqatgina ism familiyasi turibdi. Agar Facebook bilan bog'lanmagan bo'lsa, mana bu joyda o'zi nastroykasiga kirganingizda imya пользователя degan joyda bu. Lekin sizda hali masalan 100 mingga bormagan obunachilaringiz sizda hali ko'pchilik tanimaganligi uchun aynan mana shu joyga kalit so'zni yozib qo'yish tavsiya etiladi. Ya'ni sizni shu sohadan qidirish imkoni bo'lgan kalit so'zlar. Masalan tikuvchi. Masalan sizda brendingiz mashhur. Da, tikuvchi, dizayner yoki bo'lmasa o'sha Mero, Silhouette yoki tepaga qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana shu brend bilan sizni qidirayotganlarga ham shu brendingiz sahifasini ko'rsatadi, ham siznikini ham ko'rsatadi shu nom bilan. Yo'q, sizda mana bu joyda yo'q. Mana bu joyda agar o'sha nomingizda qaysidir qismlarini qo'shib qo'ysangiz, ya'ni kalit so'zlar. Mana shu qisqa nomlar orqali sizni Instagramda kimdir qidirsa, Instagram sizni mana shu yerdagi kalit so'zlar orqali tavsiya qilishi mumkin. Keyingi rasm bu avatar rasmi. Avatar rasmi sizda sredniy plandagi rasm qo'yilgan, yana bitta katta joyi siz rasm qaramagansiz. Yuzingiz sal bu burchakka qarab turibdi. Odatda bu yer avatar rasmiga krupniy planda tushirilgan va yuz aniq ko'rib, kameraga qarab, jilmayib tushgan rasm tavsiya etiladi. Ya'ni samimiy tushgan rasm tavsiya etiladi. Chunki birinchi kirgan odam sizni mana shu katta formatdagi rasmingizni ko'radi va siz unga jilmayib turganingizni ko'rsa, sizga obuna bo'lish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Jilmayib turibman, shuncha joyda. U slishkom ko'payib ketdi oxirgi paytda. Yo'q, agar ko'pincha to'g'risida hali o'zimga kela olganim yo'q, shuncha meni ko'rib bitta. Endi avatar rasmiga haqiqatan krupniy planda yuzingiz chiroyli ko'ringan rasm qo'ying. Sizni yuzingiz orqali tanishlari uchun. Chunki siz yuzingizni tanityapsiz-da. Keyingi qismi bu, men ko'pincha aytaman, vizitni qism deyiladi. Ya'ni bu yerda siz nima deydi? Raqobatchilardan farq qiladigan va unikal savdo taklifini bera oladigan qisqa narsa yozishingiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda. Bu yerda siz nima deb yozgansiz? Siz sevgan Silhouette brend asoschisi. Hop, kim u Silhouette brend asoschisi? Nima beradi u Silhouette brendchi? Tikuvchilik haqida gap qani bu yerda, bormi? Noila Usmonova. Mana pastda tafakkurli tikuvchilar klubi bor. Bir nechta agar ijtimoiy tarmoqlaringiz bo'lsa, mana shu yerga tap linkmi yoki mana bu 3-4 akkauntingizga chaqiruvchi tap link anaqa silkasini qo'yib qo'ysangiz, ya'ni bu yerda birdaniga sizni qaysi ijtimoiy tarmoqlarda borligingizni ko'radida, YouTube ga o'tib ketishi mumkin, Telegramga o'tib ketishi mumkin. Endi qilamiz mana shu. Uni qilsangiz ham bo'ladi, lekin aktivniy anaqa ketayotganda, nima deydi? Zapus ketayotgan paytida odamlarni chalg'itmaslik uchun bitta havola qoldirishingiz kerak bo'ladi. Masalan, siz anaqa qilyapsiz, tikuvchilikka qabul ochgansiz, odam jalb qilishingiz kerak. Ular chalg'itmaslik uchun bitta o'sha Telegram kanalga progress qaysi kanalda bo'layotgan bo'lsa, o'shani havolasini qoldirish tavsiya etiladi. Mana bu yerda biosiga ham sizni o'sha tadbiringiz haqida xabar berib qo'ysangiz bo'ladi. Bu lичный brendim даже bilmaydi ham. O'shasini aytaman-da. Men akademiyada qilaman, lekin o'zimdagi ayollarga, qizlarga hech qachon gapirmaganman shu paytgacha. Endi mana shuni birga kollaboratsiyada qilsangiz, endi siz kutganda katta masshtabga chiqishingiz mumkin. Endi. Mana bu yerda o'sha taklifni yozganingizdan keyin mana havolalarga ham aytdim. Agarda hozirda agar nima deydi, qandaydir bir zapus ketmayotgan bo'lsa, tap link qilib o'sha hamma ijtimoiy tarmoqlarga chaqirsangiz bo'ladi. Masalan, sizni ko'proq o'sha bilim beradigan yoki bo'lmasam nimadir qiymat bo'lishadigan YouTube'da videolaringiz bo'lsa, YouTube silkasini berib qo'ysangiz, Instagramda baribir qisqa videolar-ku bu yoqda. To'liq formatini YouTube'da ko'rish mumkin yoki Telegram kanalingizda ko'rish mumkin. Bundan keyin yana mana bu yerda saqlangan mana bu bioni, aktualnilarni sizni o'quvchilaringiz natijasini hozir mana bu yerda juda ham chalg'ituvchi, faqat chet davlatlarga chiqqaningizni qo'yibsiz bu yoqda. Endi shaxsiy brend ustida ishlayotganingizdan keyin odamlar bilish kerak. Siz kurs qilasizmi? Siz kurs chet davlatlarga borishingiz bu alohida tema deydi-ku. To'g'ri, uni sizda o'sha ham ko'rish mumkin. Bu yerda o'quvchilaringiz haqida ham xabar bering. Siz o'zingiz ustoz ekanligingizni bilishsin. Akademiya bor-ku mana. Xo'p, sizga masalan sizni tanimaydigan odam kirib akademiyasi borligini, sizda o'sha asosiy faoliyatingiz yaqdaligini qayerdan biladi?
Yoki bo'lmasa mana shu bioda yozib qo'ying. Menda o'qimoqchi bo'lsangiz, mana shu akkauntlarda meni kuzating deb yozib qo'ying yoki bo'lmasa. Shu haqda endi kirib kelamizda. Bo'ldi. Shularni qilsangiz, yana nur ustiga a'lo nur bo'lardi. 100 ga chiqishingiz tezlashardi. Bo'ldi, rahmat. Men oxirgi olib borayotgan podkast formatdagi intervyularingiz menga yoqdi. Shuni ham davom ettiring. Yana faqatgina bu yerda formatini o'zgartirishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Hammasi bitta fonda bo'lib qolgan. Eng zo'ri o'quvchilaringiz bilan birga qilishni anaqa qiling, olib chiqing. Ularni ham. Mana shuning uchun Dilrabo suhbat qilib o'tiramiz o'quvchilarimiz bilan keyingi safar mana shunday suhbat. Podkast format boshqa. Protsessi, jarayondan ham ko'rsating. Xohlasangiz o'quvchilaringiz oldiga boring. Sizning ujingiz tayyor. Borganingizda ham oddiy suhbatingizni ham chiroyli qilib videoga olib berishsa, hattoki o'sha tabiiylik sizga kutilmagan millionlarda olib keladi. Chunki ko'proq ishonch mana shunday holatda bo'ladi. Baribir podkastda ko'proq biznikilarda podsoznaniya bor, nima deydi, ya'ni tayyorlanib kelgan. Bular bu gapni oldindan tayyorgarlik ko'rib qilgan deb o'ylashi mumkin-da. O'shaning uchun ham men sizga aytdim, birinchi anaqamizni podkastimizni menda ofisda qilaylik degandimda. Yo'q, hozir ham masalan shundoq keldik. Bugun bilasizmi, men qancha ish qilib Men bugun ataylab sizni brendingizni ko'rsatish uchun kiyimlaringizni kiyib keldim, Noilaopa. Juda ham chiroyli turibdi. Men chunki buni mana chet davlatida kiyib yuribmiz, odamlar to'xtatib bizdan so'radi. "Muncha chiroyli bu. Qayerda kiygan, qaysi davlatdan kelgansizlar?" deyapti-da. O'rta Osiyo desak, ko'pchilik O'zbekistonni bilmayapti-da. O'zbekistonlik dizaynerda ishi bu deganimizdan keyin O'zbekiston deb qolyapti-da. Shunaqa faxrlanib ketdim, Noilaopa. Rahmat. Hattoki biz Shakiraga sizni kostyumingizni yetkazdik, Noilaopa. Videoni ko'rdingizmi? Endi kutamiz, da. Endi kutamiz inshaalloh. Yana meni eng qiziqtirgan savol, menimcha bu videoni ko'rganlar sizga nisbatan yana qiziqishi ortadi. Sizni ustoz sifatida ko'rishyapti. Mana tanishdi, mana shu podkast orqali, demak, Noilaopani darslari ham, kurslari ham bor. Tikuvchilikni mukammal o'rgatib, shu sohada o'zini tajribasini bo'lishadigan. Kurslaringiz haqida ma'lumot bering va bu kurslarda qanday qilib o'qish mumkin? O'sha haqida ham ma'lumot berib keting bu podkastda. Hozir eng avvalo shuni aytmoqchimanki, tikuvchilik haqida, hunar haqida ozgina gapirib o'tay, chunki dizayner, to'g'ri, dizayner bo'lishimga sabab bo'lgan shu tikuvchilikka bo'lgan mehr orqali. Ya'ni bu mehr hammani ham, har kimni ham qalbiga solinmaydi. To'g'ri bu gapingiz. Har kim ham yarim kechasigacha oilasini, erini bir chekkaga qo'yib, bolasini bir chekkaga qo'yib, birovga kiyim tikmaydi. Yarim kechasi ham uyqusidan kechib, har kim ham qilmaydi bu ishni. Kerak bo'lsa vaqtida o'shanga pul olmasa ham, lekin o'sha kiyimni berishim kerak deb kechasi bilan uxlamasdan tikib chiqadi, lekin shunda ham vaqtida topshira olmaydi. Nimaga? Bu tikuvchilar o'zicha ko'pincha men nimaga tiktirmayman kiyimlarni? Birinchidan razmerimni tushira olmaydi. Juda ko'pchilik, ayniqsa meni yelkamni chiqara olmaydi-da. Vaqtida qilib bermaydi ishini. Vaqtida qilib bera olmaslikka sabab men aytayapman. Ko'p zakaz oladimi? Yo'q. Bilim yetishmasligi. Bilim bilan ishlanganda 10 minutlik narsa, 4 soat, bilimsiz 4 soatda qilingan narsa bilim bilan 10 minutda bitadi. Rostdan. Ana o'sha narsani juda oson yo'llari bor ekanda. Shundoq borda, biz shu haqda gapiramiz va bizani o'qitadigan kurslarimiz ham xuddi shu haqda. Ishingni osonlashtir. Bilim ol, 4 soatda bitta yengni 4 marta sotib qo'ymada, 10 minutda bittadan qo'y, bittada jo'nat, oldigacha ishla, undan keyin oilangga o'zingni bag'ishla. Ayol sifatida, tikuvchi sifatida rivojlan. Buning uchun hammasiga bilim kerak deymiz. Bilim olganingdan keyin men rizq haqida, meni kursimda o'qib, mana $10,000, $20,000 topish haqida gapirmayman. Biza bilimni berib, fikrlashini o'zgartirganimizdan keyin u million topadi. Rizq Allohdan. Fikrlashni o'zgartirish kerak. Eng avvalo. Bizda mana shu narsa yo'q. Qotib qolganda ko'pchilik bo'ladi. Zona komfortdan chiqmaydi. Tikuvchi hunarini bitta tomoni zo'r, eshigini taqillatib, pul beraman, men shuni tikib qo'ydim. Eshigini taqillatib har kun zakaz kelib turadi. Bu uni qoniqtiradi, o'sish xohlamaydi. Lekin aslida agar ozgina bilim olib, mana shu Alloh qalbiga solgan hunarga ozgina miyasi orqali, aqli orqali bilim qo'shsa, juda katta natijalarga erishib ketsa bo'ladi. O'zlarini qadrini bilmaydi, tikuvchilar qanaqa zo'rliklarini. Eng zo'r kasb sizlarniki, bizaniki qizlar. Mana shuni esdan chiqarib qo'ygan.
Men mana shu darslarimiz orqali shuni esiga solib qo'yish va bizada qanaqa sistema qilingan, men klub qilib qo'yganman. Ya'ni 1 yil davomida juda katta hajmdagi, men masalan 2 oydan keyin hech qanaqa natija, bir nima bermayman va'da. Lekin tikuvchilikni hunarini o'rganib, masalan 1 yil umrini, 1 yilini bilimga bag'ishlab, boshdan oyoq o'rganib chiqsa, bizlar 10 yilda bosib o'tgan ishni bular bilasizmi? 5 karra qisqartiradi. Shu klubga a'zo bo'lib, o'zi bilan bir to'lqindagi insonlar bilan bitta davrada Eng bo'ladi. muhimi mana men kecha ham atelier razborga bordim. Tikuvchi cho'kib qolganda, cho'kib qolgan nima uchun? Общение yo'q tikuvchilar bilan, davra yo'q. Qatnashasizmi, borasizmi desam yo'q deyapti. Ya'ni bilasizmi, o'zingiz bilan o'zingiz o'tirsangiz shuncha muammoingiz mana shuncha ko'rinadi. Lekin boshqalar bilan boshqa networking, ya'ni boshqalar bilan gaplashsa, bunda ham o'tgan ekan-ku, bunda ham o'tgan ekan-ku. Men chiqib aytishim mumkin, lekin men boshqa davradaman o'zi. Lekin bular o'zini atrofdagilar bilan networking qilsa, qanchalik fikr almashsa, shunchalik duh oladi, shunchalik o'sish boshlanadi. Bizning asosiy maqsadimiz ham mana shu. Ayollarni mana shu qalbiga Alloh shu tikuvchilikni solgan ayollarni birgalikda o'stirish. Oilada agar qarang, oilada ayol o'zi bilan o'zi band bo'lishni boshlasa, men sizlarga aytib qo'yay, hamma problemalar birin-ketin yechila boshlaydi. Eringizni rashk qilishingiz, qaynonangizni muammolari, ovsiningiz bilan qanaqadir kelishmovchilik, hammasi 2-plan, 3-4-planga tushib, siz fikringiz, diqqatingiz bilim olishga qaratgandan keyin o'sha bilmaysizki qanchalik o'sib ketganingizni. Ya'ni hayotingizni boshqa sohalardagi muammolarini emas, ularni yechishga emas, fikringizni bilim olishga qarating. Qo'shiling, o'zingizni ustingizda ishlang, o'rganing va natijaga chiqing. Chunki men aytib berdim-ku, balansimi buzilib ketgan sababi bilimsizlik. Agar bilim bo'lganda hammasi joyida bo'lardi. Bilimsiz bo'lib ochganman. Ko'p narsani tajriba kerak bo'lgan. Tajriba mana shu urilib o'tganman. Endi mana shu tajribalar to'planib, hozir masalan 1 yillik klub qilindi. Bizlarda nima o'tgan bo'lsa, biz yashirmasdan o'rganamiz. Faqat o'qishga. Bu klub 1 yil hayotini yashab bo'ldi. Da. Mana hozir yaqinda, yo'q 1 yil bo'lmadi, dekabrda 1 yil bo'ladi. Bizda hozir qizlar bor, ertaga mana offline uchrashuvimiz ular bilan. Ularning hayotidagi o'zgarishlarni ko'rib o'zi xursand bo'lamiz. Biz qo'ymaymiz natijalarni. A tochka, B tochka aniq borda. Albatta. Albatta, o'zi atelier ochgani qaysi, o'zi zakaz olib tikkani qaysi, o'zi fikri o'zgargani qaysi. Eng asosiysi fikr o'zgardimi? Fikr o'zgardi degani birdaniga paydo bo'lib qolmaydi. Fikringiz o'zgardimi? Oradan qanchadir muddat o'tib, o'shani evaziga hayotingizga sekin-sekin siz xohlagan narsalar kirib keladi. Bu juda zo'r. Eng avvalo buning uchun fikr o'zgarishi kerak. Mana bu fikrni o'zgartirish esa oson narsa emas. Lekin biz sizda klubda sizni o'zingizga o'zingizni tanishtiramiz. Ya'ni men bo'lish shart emas. U qaysidir dizayner bo'lish shart emas. U o'zi bo'lsin, chunki o'zi jamiyatga kerak. Klubga a'zo bo'lish shartlari qanaqa? Klubga a'zo bo'lish shartlarini hali aytamiz. Hali ochilgani yo'q. 26-yilda bir marta bo'ladi. Dekabrda ochiladi-da. Dekabrda ochiladi, ya'ni 26-yil yanvardan boshlanadi. Bu klubda qabul dekabrda ochiladi. 60 million so'mlik bilimlar beriladi. Oho. Noila opa, hozir men o'zimni tikuvchilikka qiziqmagan inson sifatida bilardim. Siz agar bitta kirsangiz, siz o'sha eng asosiy bilimdan tortib, siz moliya, marketing, shaxsiy brend tikuvchida qanaqa bo'lish kerak, rasmga olish, hamma narsani siz birovdan ko'chirmaysiz. Siz o'zingizdan kelib chiqasiz. Menga mana shu muhim o'ta. Menikini yoki boshqa mashhurlikni ko'chirish umuman kerak emas. Chunki ular o'zi bor. Sen o'zing bo'l. Sen o'zing boshqa narsa uchun qilishing kerak. Buni topish eng qiyin. Boshqadan ko'chirish oson, lekin o'zingni o'zing mana ochib qarash bu og'riqli, bu qiyin, buni ko'pchilik xohlamaydi. Boshida tushunmaydi deydi. Boshida tushunmaydi. Biz nimani aytayotganimiz, men aytaman, o'zing. Hamma narsa, chunki u ne'mat senga berildi. Sen o'rgan atrofda, o'zingni angla va o'zingdan chiqadi hamma narsa. Mana shu narsaga, mana shu tikuvchilikni qanchalik zo'r kasbligini bularga tushuntirish. Bu 2-darajali kasb emas. Dizaynerlik zo'r deydi, hamma dizayner bo'lgisi keladi. Chunki bu Instagramda ko'rinyapti, lekin tikuvchini
bichuvchini yoki judayam bu hamma kiyinganda mana hamma kiyinib o'tiribmiz. Kim tikkan shuni? Sun'iy intellekt tikkanmi? Yo'q. Odamlar tikadi. Sun'iy intellektni boshqarish uchun kalla kerak. Yo'q, endi aytamanda dizaynni qilib bersin sun'iy intellekt. Dizaynerga ish qolmasa ham ertaga tikuvchiga ish topiladi. Chunki u chizgan narsani kimdir tikishi kerak. O'shaning uchun bu hunar o'lmaydi. 100 yil ichida o'lmaydi. 100 yildan keyin odamlar yalang'och yuradi. Yo'q, unaqa demoqchi emasman. Hozir sun'iy intellekt shunaqa darajada rivojlanyapti. Hattoki o'sha mashinkalar bitta prompt orqali sizga ko'ylaklarni yaratib berishi mumkin. Yaratib beradi, lekin qayerdan olib yaratadi? Prompt kiritilgandan keyin. Oldingi yaratilgan ishlardan olib yaratadi. Lekin insonga baribir teng kelmaydi. Inson chiqaradi baribir hamma narsani. Men bu insoniyat bor ekanki, to qiyomatgacha bizani hunarimiz bor qizlar. O'shaning uchun hech ham sun'iy intellektdan qo'rqmanglar. Sharti deganim, bu klubga faqat o'zingizni o'quvchilaringiz olasizmi yoki sizda o'qimagan tikuvchilar, tajribasi borlar ham hamma kirishi mumkin. O'tgan yili bizada bu klubga imtihon asosida qabul qilganmiz. Asos andozani topshirib klubga qabul qilingan. Bo'ldi, bitta sirini ochdik aka. Bu yil ham xuddi shunday qabul imtihoni bo'ladi. Yana bu haqida batafsil bilish uchun Noilabani hamma yerda kuzating. Instagramda, Telegramda, YouTube'da. Chunki hali bu haqida gapirganimiz yo'q, lekin bu albatta 2026-yil yanvarda, chunki so'ragan va nihoyatda ko'p, juda ham ko'p. Hali biz ochmadik, lekin imtihon orqali qabul qilinadi va biza juda ham zo'r takliflarni judayam bunaqasi bo'lmaganda hali ijodkorlar bilan ishlaysizda. Yo'q, Noilaba. Yo'q, hamma ijodkor, hamma ijodkor. Prosta o'zini topsa bo'ldi. Qaror qabul qilsin, o'qiyman, o'zgaraman desa, ijodkor, men dizaynermidim. Menga nima uchun men bu sohada masalan bizani tanib populyarniy bo'lib ketdik. Men har doim odamlarni og'rig'ini bilaman. Ularga nima kerak ekanini bilib, o'shalarga shu narsani berganim uchun men yaxshi ko'rishadi. Sarpa kiyimlari eng kerakli paytda berilgan. Chunki karantinda biz rivojlanib ketdik. Chunki karantinda hamma uyda o'tirdi, hech kim tikuvchiga bora olmadi. Bizda o'shanda onlayn dastavka, onlayn ishlash, o'shanda Sarpa brendi rivojlandi. Basic ham odamlarning og'rig'idan kelib chiqdi. Har bitta qilayotgan ishimiz qaysidir ma'lum auditoriyani og'rig'iga yechim beramiz. Ayollarga yechim berganimiz uchun rivojlandik. Bizlar ayollarda har doim kiyim bo'yicha muammolar bor. Bizlar bir qismini oldik. Siz masalan bu tikuvchi qaysidir bor ekan, tikuvchiga talab hech qachon yo'qolmaydi. Tikuvchi va zargarga. Bu kiyimga nima qilib desa, buni hamma ko'rgan-ku. O'zingiz mana bitta savolimga javob bering. Har kuni bir xil kiyim kiyasizmi? Yo'q, albatta. Nima bilandir o'zgartirishga harakat qilaman. Nima uchun kiyim? Nechta kiyimingiz bor endi savol bering. Bitta sizda shuncha kiyim bor. Men kechagina sezon almashayotgani uchun ko'p kiyimimni berib yubordim lekin. Chunki kiymayapman-da. Juda ko'p, to'g'rimi? Ko'p, albatta sanog'ini bilmayman lekin. Sanog'ini bilmaysiz. Ya'ni bir ayolga son sanoqsiz kiyimlar kerak. Bir kishi misolida aytaman. Xo'jayinim ham har doim urishadilar. Men bu yoqib qoldi, maylimi olsam, shkafingda kiymagan kiyimlar qancha deb. Uni hamma ko'rib. Bolalaringizga qancha olib berasiz? Bolalarni gapirmasa ham. Bolalarni gapirmasa ham bo'ladi. O'shaning uchun aytaman-ku, qizlar bizaga ish har doim topiladi. O'shaning uchun bu hunarni o'rganinglar va qadriga yetinglar. Sizlar eng zo'r hunarni o'rganyapsizlar. Ikkinchi darajali har doim talab bor soha. Tikuvchilik eng qadimiy hunarlardan biri va har doim talab bor. Har doim talab bor va bu hunar ichiga kirganingizdan keyin o'zi 100-chi klient bilan ishlagandan keyin o'sha siz klientlarning og'rig'ini bilishi, o'zi siz dizaynerlikka qadam qo'yasiz. Ya'ni yechim berasiz. To'g'risida yechim berishni boshlaydi, o'zini yo'nalishini topadi. Buni hammasini siz harakat qilib bajarasiz. Siz uzoqda o'tirib olib, bu narsani qilaman, men buni ochaman, men buni ochaman. Yo'q, ishlamaydi. Men ham juda ko'p narsalarni o'tirib olib o'ylaganman.
lekin yo'lga tushib harakat qilganimda umuman boshqa yo'llar ochilib ketgan. Xullas, O'shaning uchun Noila harakat opam, qilish man kerak. bu sohaga qiziqmaydigan odamni bilardim. Siz hattoki menga sotdingiz bu klubingizni. Menimcha bu sohaga ozgina bo'lsa-da qiziqishi bo'lgan, hozir sizni ko'rib turgan kuzatuvchingiz menimcha sizni hamma produktingizni olishni Buni istashdi. men hali klub ichidagi darslar bilan hali tanishtirganim yo'q. Bu men hali uni tanishtirganim yo'q. Bu bilan tanishtirishi alohida bir uchrashuv qilib tashkillashtiraman balki bizani Inshaalloh. kuzatib turgan ayollar bilan. Chunki bu unikal. Biza shu paytgacha har doim yangilik qilganmiz. Xo'p, YouTube'da hozir mana shu podcastni ko'rib turgan odam tikuvchilikka qiziqishi bo'lsa, sizni qayerda ko'proq kuzatasiz? Instagramda, Telegramda? Qanaqa qilib darslaringiz haqida ko'proq ma'lumotlar Bizani beriladi? Telegramda tafakkurli tikuvchilar kanalimiz bor. Albatta uni kuzating, chunki u yerda o'zim yozaman. O'zim ijod qilaman. O'zim ijod qilaman, o'zim yaxshi ko'raman. Yozishdan. Yozsam yetib boradi deb o'ylayman, chunki men gapirishdan ko'ra menga yozish qulay va juda ham ichimdan gaplar keladi qo'limga, masalan, o'sha yozishni boshlaganimda. O'sha kanalingizdagilar bilan gaplashasiz, a? Gaplasham. Men hamma bilan gaplashaman. Ochiq va hammaga masalan qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Qanaqadir foydamiz tegsa, Yangiliklarda ham o'sha kanalda berib turasiz. Yangilik o'sha kanalda. Men masalan har bitta patog ochilsa qanaqadir kanallar ochib tashlamayman-da. Ha, bitta o'sha kanalda qilasiz. Bitta kanalda xabar berasiz. Xabar beraman, o'sha yerda yig'aman, o'sha yerda o'tqizaman. U yerda menga masalan odam soni ko'p bo'lishi emas, sifatli auditoriya bo'lishi juda ham muhim. Mana shu talabingiz va xislatingiz menga juda ham yoqadi. Chunki men hech qachon men bu darsni beraman, 8 ta odamga bor, men senga bu darsni beraman degan narsani qilmayman. Chunki kerak emas menga. Yonmagan ichida tikuvchilik hunariga qiziqishi bo'lmagan auditoriya soni uchun ko'payib turishi. Menga ichida olovi borlar kelsin va kerakli natijaga erishsin. Kerak emas son menga umuman muhim emas. Muhimi sifat va odamlarga foydali bo'lish, koeffitsiyentimiz yuqori bo'lishini xohlayman. Noila opa, sizga katta rahmat. O'zi o'tgan yili Baxt ichkarida o'sha marafonimiz bo'lgan paytda sizni ozgina suhbatingizda qolib, Noila opa, nimaga shularni gapirmaysiz desam, bularni gapirib o'tirishdi, men o'zimga hali nima deydilar, loyiq emas deb bilardimdir dedi. Shuncha tajribangiz bor, gapirsangiz bo'ladi. Sizni gaplaringiz bilan kimlardir o'ziga o'rnak oladi, kimlardir shu xatolarni qilmaslikka harakat qiladi deb boshlaganimda hali vaqt emas degandingiz. Meni eng xursand qilgan narsa vaqti kelganida. Xursandman. Vaqti kelganida men o'ylaymanki bu podkastimiz juda ham manfaatli bo'ldi va buni ko'rganlar o'ziga kerakli xulosalar oldi va Noila opani qayerdan topishni bilishdi. Va aytmoqchimanki, hozir mana shu podkastda endi bundan keyin bu yerda endi men boshlovchi bo'laman. Keyingi sonlarida. Keyingi sonlarga men bichuvchilarni, dizaynerlarni, ya'ni shu tikuvchilik sohasida siz havas qilib yurgan, lekin hech qayerda intervyu bermaydigan ayollarni. Bu juda ham zo'r. Shunaqa zo'r yo'nalishda aytdingiz, men ishonaman. Bu format ham juda zo'r bo'ladi va juda ham manfaatli bo'ladi va biz ham boshqa keyingi sonlarda kuzatuvchilar ko'proq istagan insonlarni shaxsiyatini ochib berishga harakat qilamiz. Chunki mana Noila opa sizni ko'rib, siz uchun odamlar o'zini kashf qildi. Shunday inson bor ekan O'zbekistonda, bilmay yurgan ekanmiz deyishadi. Menimcha tikuvchilik kasbi hech qachon o'lmaydi. Bizni qon-qongimizga singib ketgan kasb bu va bu shu kasbni chiroyli qilib ko'rsatayotganingiz uchun sizga alohida minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Mana shu hamma ko'rayotgan kuzatuvchilar nomidan ham sizga alohida o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va podkast oxirida yana bir marta sovg'ani eslatib o'ting. Ya'ni mana shu videoni ko'rganlar izohlarda aktiv bo'lishingiz kerak, chunki sizlar uchun Noila opam o'zimizni qizalog'im garderobi kursidan yutib qo'yaman, faqat foydali bo'ldimi? Haqiqiy tafakkur qilib, fikrlab, o'zingizdan chiqqan fikrni yozing, original. Va qarang, birinchi o'ringa Noila opam o'sha kurslarini bepul sovg'a qiladilar, ikkinchi o'ringa 50% skidkada beradilar, uchinchi o'ringa 30% skidkada berasiz. Va buni natijasini qayerda e'lon qilasiz? Instagramda, Telegramda, Instagramda. Hamma joyda e'lon qiladilar. Hamma joyda. O'zim lichnoyimda. Rahmat Dilrabo, sizga ham rahmat Noila opa. Suhbat uchun. O'ylaymanki foydali bo'ldi. Hamma uchun foydali bo'ldi. Ko'rishguncha keyingi sonlarda.